tengi qimmat proyektni 100% egasi bo'lguncha 1 milliard turadigan proyektni 15% sizniki bo'lsa, uspeshni proyekt bo'ladi. Qarab to'qiysiz-ku, hamma sizdan siz uspeshni milliarder bo'lishingizni kutadi. O'zbeklar bilan ishlash zo'r. Xarakteri yaxshi odamlar, muomalasi yaxshi odamlar, qanaqadir ichida mehri bor. Boshqa o'zimdan kuchli odam ko'rsam agar, u bilan do'st bo'lish emas, u bilan raqobat qilish muhim edi. 2 millionib ketgan. 2 millionim shundoq uchdi bordi havoga, bordi tushdi daryoga. Investitsiya olish bo'yicha masalan, men qo'rqaman. Biz o'zimizni community'da, o'zimizni odamlardan qidirganmiz investitsiya. Bo'lmagani uchun keyin birinchi o'zimnikini ishlatganman 100%. AI topdik, keyin AI'dan ham arzonini topdik. Algeriyada odam AI'dan arzon. Endi mana bu market hozir qilayotganimiz bu 40 mingta odamga aniq foydamiz tegadi. Rak kasalligida hozir eng asosiy muammo rak hujayralari qanaqa bo'ladi? O'shani bilmaymiz-da, identifier yo'q. Assalomu alaykum azizlar. Keyingi mana yangi podkastimizni olyapmiz. Bugungi mehmonimiz Sitora Aleksandr. Sitora Aleksandr, rahmat taklifimizni qabul qilganingiz uchun. Juda ham xursand bo'ldik. Mana uje 3-chi mehmonimiz. Uje har safar zo'r mehmonlar boshidan uje yaxshi mehmonlar kelyapti-da. Masalan, siz ham odamlarni qiziqtirish uchun aytaman, o'zbek ayoli Amerikada millioner ayol. Shuning uchun ham rahmat sizga qabul qilganingiz uchun. Boshida yozganimda o'yladim, qabul qilmaysiz deb, endi harakat qildim. Lekin rahmat qabul qilganingiz uchun. Rahmat. Assalomu alaykum, Baxtiyor. Rahmat kattakon taklifingiz uchun. Xursand bo'ldim shunaqa kelib, mana podkastlarni chiroyli anaqalar studiyalar tashkil qilib, sizlar juda ajoyib. Tanishganimdan xursandman. Men ham tanishganimdan xursandman. Nice to meet you deding. Nice to meet you as well. Juda ham ajoyib, mana hammasi professional. Xursand bo'ldim kelganimdan. Sitora Aleksandr. Hozir ko'p intervyularga aytgansiz, lekin men yana so'rayman, chunki bizani ko'radigan obunachilar bilmasligi mumkin-da. Endi nimaga Sitora Aleksandr? Bundan oldin Ashurova bo'lgan, to'g'rimi? Ashrafova. Ashrafova, uzr, Ashrafova bo'lgan, endi Aleksandr bo'lgan. U sababi nima bo'lgan bu nima qilish? Endi bilasizmi, Baxtiyor, sababi bittadan ko'p sabab. Odam bitta sabab uchun mana familiyasini almashtirib anaqa qilmaysiz. Endi birinchi sabab anaqa bo'lgan. Men yoshligimda 24 yosh bo'lganimda birinchi eng katta proyektimni boshlaganman. U nima deydi? O'zim boshlaganman deyman, sizam qanaqa boshlagansiz? O'zim investitsiya qilib boshlaganman. U o'sha boshidan millionlab pul ketib qolgandi. Shunga familiyam biznesimni anaqa yo'liga tushib qolmasin deb almashtirganman. Men familiyamni almashtiraman, shu ratsizmni olib tashlash uchun boshidan. Masalan, chunki undan oldin masalan ko'pchilik joylarga borganman, masalan mitinglar qilganman. Ko'p narsa o'sha bizneslarda o'tirib gaplashganimizda hammasi zo'r ketganda, shu oxirida familiyamni Ashrafova bo'lgani uchun voy san o'rismisan deb anaqa biznes berishmay qo'yishganda o'zi. Lekin o'rismasman, to'g'rimi? Masalan, hech qanaqa yaxshi sabab yo'q deb familiyam Ashrafova bo'lishiga, o'sha anaqa ruski anaqa bo'lgan o'ylab yurganman, nimaga almashtirsam ekan deb o'ylab, rosa o'ylaganman. Keyin bir marta o'sha Washingtonda anaqa uchrashuvga borganimizda menga aytishganda, nima uchun hamma joyga boraverasan, anaqa Aleksandr emasmiz, Aleksandr emasmiz, Aleksandr Great, da, Aleksandr the Great emasan, nimaga hamma joyga borib o'sha nima deydi, burning qilib o'rasan deb anaqa nima deydi, bo'ladi-da, masalan biznesda konfliktlar bo'ladi, shunaqa gap bo'lganda men aytganman, Aleksandr, voy, qanaqa yaxshi familiya, yaxshi eshitilib ketganda, shuni keyin anaqa chiqib, shunda anaqa nima deydi, advokatimga telefon qilib almashtirganman Aleksandrga. Oson bo'lganmi? Juda oson. Chunki familiyani almashtirsangiz O'zbekistonda diplomlaringizni ham almashtirish kerak, nimalarni ham, juda ham ko'p protsess bo'lar ekanda. Yo'q, endi bilasizmi, almashtirishni o'zi juda oson ish. 6 hafta vaqtingiz ketadi. Endi mana o'zimni vaqtim ketmaganman, chunki advokatimga telefon qilganman, u hammasini qilib yuborgan. Lekin undan keyinda socialga borasiz, DMVga borasiz. O'sha siz aytgandek diplomlaringizni almashtirishingiz kerak.
bir hafta vaqtingiz ketadi, lekin u o'zingizni kelajagingizga investitsiya qilasiz. Bir hafta vaqtingizni o'zingiz uchun ajratib, o'sha dokumentlaringizni to'g'rilab olasiz. Amerikaga qachon kelgansiz? Amerika 2007-yil kelganmiz. Oilaviy, Green Card. Oilaviy kelganmiz, ammo 15 yosh bo'lgan kelganimda. 15 yosh bo'lganman, oyimlar kim bormayman deb oldin rosa yig'lab ana qilib oyim bekorlarni beshtasini yetibsan man seni bu yerga kimga tashlab ketaman deb kelganmiz. Keyin kelganimizdan keyin arazlab qolganman, olib keldinglaringiz endi bormayman boshqa O'zbekiston. Shu bilan bir marta bordi kelganimdan keyin bir yildan keyin borganman o'sha 16 yildan beri bormapman O'zbekistonga. O'z borsaydi vashiy o'zgargan, lekin. Hamma shunaqa deydi, bir borib kelish kerak, xudo xolasi. Bir oy bo'ldi kelganimga-da. Ha-da, qanaqa bo'ldi? Mazza qildim. O'zbekiston rivojlanyapti. Уже baribir ham ana nima bordi? Qanday desam, Toshkentga kelasiz-ku, уже bu ham ana bu katta megapolis bo'lganda, mashinalar ko'p, ko'chada yangi binolar bor. Shunaqa menga yo'qdi, restoranlar zo'r, to'g'risini aytganda, restoranlari dahshat. Sizda culture shock bo'lganmi Amerikaga kelganingizga? Culture shock bo'lmagan, yo'q, menda bo'lmagan, chunki nima deydi, Amerikaga kelganimda 15 yosh bo'lganim uchun nima deydi, culture shock qachon bo'ladi sizda? Masalan, O'zbekistonda qaysi davlatda voyaga yetsangiz, o'shanda siz voyaga yetib boshqa davlatga borsangiz, keyin culture shock bo'ladi. Culture shock bo'lgan bir marta. So I experienced culture shock once. High schoolga ukam high schoolga olib borganimda, high school studentlarni ko'rganmanda, qanaqa joy ekan, bular nima qilishyapti deb hayron bo'lganman, but bir marta bo'lgan. Undan keyin kollejga borganman o'zim. So O'zbekistonda hech qachon kollejga bormaganligim sababli bu yerda hayot shu ekan deb culture shock anaqa bo'lmagan. Ozgina, kichkina, but janiqa ko'p, ana ko'p emas. Ko'p emas. Menda 22 yoshimda kelganman Amerikada. Menda culture shock bo'lgan. Shuni metrodan chiqqanim, trendan chiqqanim bilaman metrodan. Shunaqa odam ko'p, ikkin bezdomlilar. Manhattanda aytganda men Times Square'ga ko'rishga. Shunaqa qarayman, yerda yotibdi. Strashni de, men qo'rqib ketganman. Odam endi O'zbekistonda bunaq narsa yo'qda. O'rtog'im aytgan, Baxtiyor, nima bo'lyapsan? Men necha oy qolamiz berdi deganman. 3 oygacha men sabr qila olmayman, qaytadan ketaman deganman. Lekin taqdir shunaqa ekan, men qolib ketdim ular O'zbekistonga qaytadan ketishga. Shunaqa ekanda, culture shock. Nima qiladi? Da, endi biz men oyimlarga bormaylu, nima qilamiz Amerikada? Hayot butta yaxshi u yerda, meni nima deydi? Hayot yaxshi bo'lgan Samarqandda. Keyin meni o'zimni orzu havaslarim bo'lgan Samarqanddada, men oyimlarga aytganman, bormaylik, nima qilamiz? Yaxshi joy emas. Amerika u bu deb. Keyin kelganimizdan keyin hamma problemalarni ko'rganman Amerikada. Oyimlarga aytganmanuski, yaxshi joy emas deb. Nimaga keldi o'zi deb. Shuning uchun nima deydi, qanaqadir kritisizm bo'lib, men culture shock bunaqa bo'lmagan. Lekin sizni tushunsa bo'ladi, chunki siz 22 ga kirib kelgansiz, O'zbekistonda voyaga yetgansiz. Da, sizni tushunsa bo'ladi. Kichkinaligingizda kelsangiz, janaqa emas. Lekin hozir bor-ku, уже men Amerika уже slishkim yoqadi menga. Уже men komfortimni bu yerda topdim. O'zimni svobodni his qilaman. Shunaqa kelaman Amerikada shu nimadan aeroportga kelasiz, o'tasiz-ku. Tekshiradigan o'sha immigratsiyonda shuni o'taman. Deganda xudoga shukr keldim. Bilmadim, shunaqa o'rganib qoldim bu yerda. Siz Garvard o'qigan ekansiz, nanotechnology bilan bioengineering. Bu bioengineering, nanotechnology bizani ko'rayotganligi menga ham qiyinda, to'g'risini aytsam, buni Google'da nima qilib ko'rdim, lekin o'z oddiy tilda tushuntirib bilasizmi, nima fakultet bu o'zi? Endi bilasizmi, bu juda ham ajoyib fakultet. Masalan, odamlar o'ylashadi, hujayra bor-ku, hujayra odamlar o'ylashadi, bu kichkinagina narsa deb. Bitta o'sha suv tomchisidan ham kichkina, ko'z bilan ko'ra olmaysiz-da hujayrani. Ko'pchilik hujayra ko'z bilan ko'ra olmaysiz. U spetsialni mikroskoplar kerak. Lekin hujayra o'zi shunaqa narsa, hujayrani ichida agar qani, значит, santimetr bor, millimetr bor, right? И nanometr bor keyin. Nanometr eng kichik o'sha nima deydi, o'lchash
o'lchaydigan nima deydi, metriz, to'g'rimi? Agar masalan siz hujayraga nanometr orqali qarasangiz, u nima deydi, hujayrani ichida highwaylar bor-da, binolarga o'xshagan narsalar bor. Highwaylar bor, o'sha har birta kirib chiqadigan narsani o'zi boradigan yo'li bor. Har birta kirib chiqadigan narsani o'sha mavjudot deysizmi, organizm deysizmi, masalan viruslar bor, masalan bakteriya bor, o'zi u biladi u qaysi yo'ldan ketishni. Mana shu narsalarni hammasini siz nano injiniering yoki nanotexnologiya orqali ko'rishingiz mumkin. Uni mikroskoplar orqali ko'ra olmaysiz. Masalan, o'sha mikroskop orqali ko'radigan narsa bor-da, i nanometr u nanotechnology bilan ko'radigan narsalaringiz o'sha nima deydi? Boshqa skelda ko'rasiz-da. Bu shunaqa nima deydi? Men kollejni bu yerda o'qiganim uchun o'zbekchada menga tushuntirish terminologiyalar ozgina qiyin, lekin men demoqchi bo'lgan narsa, masalan, o'sha millimetrda ko'radigan narsangiz boshqa narsani ko'rasiz, nanometrda boshqani. Aniqroqda? Aniqroq. Harvardni tanlaganimdan sabab bu oti uchunmas, lekin Harvardda eng qimmat, eng ajoyib o'sha mikroskoplar, professorlar hammasi o'sha joydan. Bu bir, ikkinchidan proyektlar qilsangiz, Harvardni o'zi pul beradi. Birinchidan u pul, endi ideyangiz yaxshi bo'lsa, pul topishcha unchalik qiyin emas. Qiyini, lekin ideyangiz yaxshi, aniq bo'lsa, advokatlaringiz yaxshi bo'lsa, yo'lingizni topib ketasiz. Harvard patentingizni qilib beradi. Patent qilib beradi. Ha, как будто sizga butun umrga sizniki bo'lib qoladi. Sizniki. Butun umr bo'lmasa ham 10-15 yil, 16 yil sizniki. Patent sizniki. Ana endi qarang, patentni eng qimmat narsa patentda. Patentingizni qilib o'rganingizdan keyin o'sha patentni siz milliard dollarlarga o'sha patentingizni sotasiz boshqa kompaniyaga. Masalan, mashinangiz bor-u, mashinada anaqa bo'ladi. Tozalaydigan. Ha, yomg'ir yog'sa anaqa bo'ladi, tozalaydigan. O'sha ham u alohida patentda. Masalan, kimdir ixtiro qilgan. Kimdir ixtiro qiladi, masalan, Fordga yoki Mercedesga o'sha patentingizni sotasiz, keyin millioner bo'lib ketasiz yoki milliard. Bu narsalar lekin milliard turadi, to'g'rimi? Bu patentni olish qiyin. Masalan, patentni olish uchun FDAga har xil organizatsiyalarga borishingiz kerak, ularga patent qiladi. Agar o'z Amerikada ham tanish bilish juda ham muhim. Tanish bilishingiz bo'lmasa, umringiz ketib qoladi-da u patentni olish uchun. Agar lekin Harvardda bo'lsangiz, Harvard professorlaringiz bitta telefon qiladi. Patentingiz bo'l, ularni advokatlariga sizni bu Brooklyndagi, Manhattandagi advokatlaringiz bilan Harvardni advokatlarini farqi bor. Lekin Harvardda nimasi agar nima deydi, proyekt ideya zo'r bo'lsa ham, proyektlarning nima farqi bor? Harvard patent qilib bergandan keyin sizga 85%ini oladi. O, sizga 80 endi uslugasi uchun-da, sizga shu yordam bergani uchun. Da, 80, lekin agar milliard turadigan proyektni 85-15% ham katta pul. Da, siz bor o'sha milliarder bo'lasiz, da? Harvard agar o'zingiz boshlasangiz, masalan, nima deydi? Bir tiyinga qimmat proyektni 100% egasi bo'lguncha, da, 1 milliard turadigan proyektni 15% sizniki bo'lsa, u uspeshni anaqa proyekt bo'ladi-da. Mana shuning uchun Harvardni tanlaysiz, yaxshi anaqa o'zi agar sizga bo'ladigan anaqa bo'lsa, fikr bo'lsa, shuning uchun mana shu yaxshi institutlarni topib, o'shalarni orqasidan borishingiz kerak. If that makes sense, right? Da. Men o'zim Harvardda o'qiganman-da. Ah, yo'q. Marketingda. Oh, very nice. Okay. O'sha yerda unaqa Instagramga qo'yganimda ko'pchilik faqat so'raydi mendan qanaqa kirish, nima qilish. Sizga qanaqa bo'lgan, shuni gapirib bering. Mana qarang, menda Harvardda kirish uchun men boshqacha yo'l tanlaganman. Значит, men birinchi anaqa nima deydi? Endi o'ylab yurganman, Harvardga qanaqa kirsa bo'ladi, u bu deb. Ular menga o'zlari chiqishgan. Men shu forma to'ldirganman. Men birinchi Harvardni Harvard Extension School dan boshlaganman. Mana o'shandan. Exactly. So once you do Harvard Extension School ni qilganingizdan keyin professorlarni
professorlar bilan o'qiysiz, ularda bizda nanotexnologiya bor-ku, klasslar katta emas. Klassda yaxshi qatnashsangiz, o'zi ajralib turasiz. Professorni o'zi chiqadi sizga. Kirmoqchimisan, qanaqa anaqa ideyalaring bor deb o'zi chiqishadi. Har bitta klassda 5 tadan professor berishadi. O'zingiz bilasiz, masalan, bitta главный professor bor, 5 ta yordamchisi bor. Da, to'g'ri. Qarang, mana shu Да, мен шунақа айтмақ едім. Мен өзім Инстаграмға қойғанымда гарды. Жүте көп сұрақтар келеді екен. Осы ана алып қойдым да. Гарды өшіріп қойдым, чүнки қандай десем, мен білем, мен Сингапурда оқығанмын, бакалавр Ташкентте. Ошанда мен білем оқыған балалар бар еді. Олар оқуды тұгатмады. Мен тұгаттым, 4 жыл оқып тұгаттым. Лекин олар ham Сингапурда қойған. Хам оқу тұгатмаған болса ham, хам мен бұны қойғанда мен айттым, "Йо" дедім, басқаша болайлык. Endi ko'p savollarim kelyapti, nima bo'ldi? Keyin qanday desam, olib qo'ydim o'sha joyni. Nimaga? Nimaga olib qo'ydingiz? Boshida qanday desam, boshida mana bunaqa garvda o'qiysiz-ku. Hamma sizdan siz uspeshni milliarder bo'lishingizni kutadi-da. Expectation juda ham katta. A u narsa menga bosim bo'lganda, men bosimdan endi qo'rqdim masu qanday desam, bir xil vaqtlarda o'sha Amerikada studentskiy vizada bo'lgan vaqtimda to'g'ri ishlarga kira olmadimda, uyalib qolardim o'zim. Endi как будто garda o'qigan odam сразу nima bo'lib ketish kerak и savollar ko'p berishardi, shuning uchun ham o'zim uchun shuna просто так olib qo'ygandim. Bilasizmi, masalan, men birinchi Garvardda boshladim. Nima uchun boshladim? Men software engineering o'qimoqchi edim Garvardda. Men o'zi u paytda kompaniyam bo'lgandi, Garvardda shunchaki o'qishga kirmoqchi. Keyin kirganimdan keyin u nima deydi? Juda ham nima deydi? Sust bo'lgandi, sekin. Juda ham sekin anaqa ketishgan, programma juda ham sekin bo'lgani uchun men chiqib Kolumbiyaga ketganman. Kolumbiya universiteti. Nyu-Yorkdagi. Injineringga. Kolumbiya injineringga. Bilasizmi, juda ham interesant. Garvardga student bo'lganingizdan keyin Yale bilan Kolumbiya o'zi sizni orqangizdan kelar ekan. Har kuni emaillar olardi. Bunaqa programmamiz bor, unaqa programmamiz bor, da. Da, menda MIT'dan ham kelgandi shunaqa. Exactly. Menga MIT'dan kelmadi, mendan ko'pchilik Yale bilan anaqadan keldi. Kolumbiya. Keyin Garvarddan chiqib, Kolumbiyaga bordim-da, tugatib, qaytib keldim Garvardga. Общий нече ли оқыдыз? Қатты. Ошо Колумбия билан энди бу магистратурами, бу нима бу? Колумбияда қаранг, Колумбияда мен буткэмп қилдим, software engineering. Software full boshqa yo'nalish. Ha, software full stack. Буни историяси, орқасида историяси бор. So Колумбияны тугатдим бошидан охиргача. So ular айтишди ёки бир йилда дейишди ёки 6 ой. So biz 6 oylik programma bilan full time o'qisangiz bootcamp 6 oyda qilamiz deyishdi. So uni tugatdim-da. Full stack development sertifikatimni olib Harvardga qaytib bordim. Lekin bu safar Harvardda computer science emas, bioengineering and nanotechnology qildim. Chunki nimaga? Software engineeringni o'qib bo'lganim uchun Nano engineering anaqa bo'ldi-da, bioengineering, nano engineering attractive bo'ldi-da menga. O'qib bo'lganim uchun men aytdim, "Okay, men hozir datani o'rgandim. Kompyuterda qanaqa yaxshi ishlash, qanaqa nima deydi, sistemalar bor, qanaqa nima deydi, opportunitylar bor, imkoniyatlar bor. Imkoniyatlarni texnologiya imkoniyatlarini o'rgandim-da, endi dedim, bu imkoniyatlarni biologiya fanlariga o'rnatsam bo'ladi. Do'stlarim, hayotingizga shu to'g'ri kelgan, a? Ha, shu to'g'ri kelgan. Texnologiya bilan mitsidan bitta qilib katta kompaniya ochgansiz. Exactly. So that's what I did. That's what I did. O'ylaganingizni amalga oshiribsiz. Da. Qat plan qilganingiz bo'yicha. Da, shunaqa desa ham bo'laveradi, da? Ko'p, xo'p, Amerikada ishni nimadan boshlagansiz? Chunki hamma hozir sizga qaraydi, "Voy, mana bo'lar ekan, bo'ladi, lekin qiyinchiliklarni ham bosh aytib o'ting. Keyin yaxshiligi o'tadi." Bu juda ham long story. Agar xolasangiz aytib beraman. Podcast xolasangiz 5 minut, 5 soat gaplashamiz. Qani, odamlarga qiziqchi. Bu problema masga aytaman. Men birinchi Amerikaga kelganimda 15 yosh bo'lganman. Samarqandda men maktabni juda yaxshi o'qiganman. Juda yaxshi o'qiganman. Men bir nafaqat shu maktabda yaxshi o'qiganman. Men birinchi o'zim Samarqanddaman. Kamolat bilan kamalak anaqalari bo'ladi. Esingizdami? Siz nechinchi yilsiz?
Ben 96 yılı. 90 yılı. 96 bozayız. Bilseyiz gergensin. Kemalat, kemalaklarını bilesin. Da. Ben ne diyor? Şu kemalat bilen kemalak cüde aktif katnaşken ben. So, Samarkand'dayım. Şu birinci Samarkand tümanı Sardorlar Kengeşi reisi bugün ben. Kendi Samarkand vilayeti. Sardorlar Kengeşi reisi maz. O da umid yönelişi Sardorlar Kengeşi. Umidçiler deyelim. Umidçi. O şu, exactly. Ki O'zbekiston Respublikasiga o'tganimizdan keyin endi u yerda umid yo'nalishi sardori bo'lishimga sal qolganda Amerikaga olib ketishganda mana. Keyin bu yerga kelganimdan keyin mayli hayot shu ekan deb hamma umidlarimni berib yuborganman. Nima deydi? I gave up. Nima ish bo'lsa qilaverganman. Keyin nima deydi? Ish qilganman-da, endi bekor yurmaysiz. Maktabni u yerda mayli Amerikaga ketayotgan ekansan deb, high schoolimni anaqa diplomim berishgan. Yaxshi o'qiysan, mana olganda berishganda high school. Maktabni sizlar o'rta maktabni tugatib kelganman bu yerda. So, kelganimdan keyin bu yerda o'sha o'rta maktabni tugatganman, kollejga borish kerak. So, keyin kollejni o'ylamaganman. Buddek bilasiz, hamma kelgan odam pulni o'ylaydi. Da. Ishni o'ylaganman. Anaqa keyin Ruskaya reklama gazetasi bo'lardi-yu. O'sha yerda anaqa kollejda uborchisdi. Da. Borganman u yerga, anaqa ish bor ekan sizlarda deb, ular aytishgan faqat o'zimizni studentlarimiz ishga olamiz deb. Keyin u yerga mayli deb kirganman. Shunaqa qilib kollejga kirganman. Keyin kollejimni eng baland baho bilan tugatganman. Associate of Science. Значит, ESA da o'qigansan. ESA College'da Associate of Science tugatganman. Keyin u yerdan chiqib gospelga ishga kirganman. Birinchi qarang. Birinchi mana ana qayerga ishga qo'yishgan. Brooklyn'da cardiology ishtirman degan cardiology ishga qo'yishgan. Menga yoqmagan. Telefon qilib kollejimga aytganman, yaxshi ishga qo'yinglar. Gospelga ishga qo'yishgan. Hozir u gospelning oti Presbyterian. U yerda endi bilasizmi, kollejni tugatganman-da 18 yoshda. 18 yoshda tugatganman kollejni, keyin mana anaqa qilishgan, nima deydi? Endi kollejni tugatganingizdan keyin uzatib yuborishadi-da. Bilasiz. Next step, right? Tez tergovga yuborish kerak. Next step, right? So, endi anaqa nima deydi? U paytlar bizani community kichkina bo'lgan, so'rab surishtirmasdan shundoq berib yuborishgan-da. Keyin nima deydi? Endi kirganman ishga, gospelga ishga kirganda rosa ustimdan kulishgan. 18 yoshda san anaqa qilasanmi deb, turmushga chiqasanmi deb. Amerikada. Rosa ustimdan kulishgan, keyin o'zlariga qo'shiltirmaganda. Bu orqada qolgan deganman odamlar. Ha, orqada qolgan qanaqa kulturadan deb hayron bo'lib, ular o'zlariga nima deydi? They don't accept you as their own, right? So qabul qilishmagan. Qabul qilishmagan. Keyin anaqa o'sha paytlarda aytdim-ku, so'rab surishtirmasdan shunday turmushga berishgan. Erimam ishlamagan. Faqat men ishlab, o'zimni oilani boqib qilganman-da. Keyin endi bir yildan keyin turmushda homilador bo'lganman-da. Homilador bo'lganimdan keyin ishdagilar undan ham uni anaqa qilishganda, like it only gets worse, right? And now you're pregnant, I'm 19, qiyin. Bu yerda teen pregnancy anaqa. Keyin homila katta bo'lgan, 8 oy bo'lgandan keyin orqangizda nervingiz bo'ladi. U ba'zi odamlarda press qilsa homilangiz. Desa anaqa nogiron bo'lasiz, ishlamaysiz. Nogiron bo'lganman-da. Ishlamaganimdan keyin anaqa, endi men ishlayman bitta uyda. U odam ishlamaydi, bo'ldi san pul olib kelmaysan deb tashlab ketgan. O'zimiznikimi? Ha, o'zimizniki, Samarqandlik. Xudo saqlasin. Keyin endi deyman, nima qilaman? Anaqa oymikilarga borganman. Bemalol o'tiribman. Apishni borganimda endi anaqa qilaman, nima deydi? O'tirib oyim, yo'q, oy ketishim kerak, anaqa ovqat qiling. Bemalol o'tirman, soat 10 bo'lgan. Oyim, ketmaysanmi bolam? Yo'q, ketmayman. Nimaga ketmaysan? Anaqa ering hech nima deymi? Yo'q, nimaga? Ketdi. Shunaqa qilib, keyin endi bolali bo'lganman. Bolali bo'lganimdan oson emas bolali bo'lish. Keyin endi ishga qaytsam, 3 yil yaxshi ishlaganman, lekin men zo'r ishlaganman.
ishxonamda o'zi mana bosimi o'zi bo'ladi-yu, o'sha amerikanlar bo'lgan, rosa qattiq hurmat qilgan, qilgan. Chunki 18 yoshda kollejni bitirganman, menga ularga ishlayapman, ular 2 yil kutishadi sizni nima anaqaga kiritish uchun, operatsiyaga kiritish uchun 2 yil ishlashingiz kerak. Men 3 oy ishlaganimdan keyin mana operatsiyaga kiritishgan, operatsiyalarga yordam berganmanda, operatsiyadan keyin patientlarni olib chiqqanman, ularga qaraganman, right? So o'sha oilalarimni сразу ko'tarishgan, ishlarim yaxshi bo'lib ketgan, lekin bolali bo'lganimdan keyin erim ham tashlab ketganda uyalganman-da, qaytib ishga borishdan. Endi uyalganman, endi aytganman nogironman, uyalganman, keyin ishdan chiqaman. Boshqa ilojingiz yo'q. 2-3 ming saqlab qo'yganim bor edi, bolalikda kali yaxshi ishlamaydi, ishdan chiqaman. Endi chiqqandan keyin boshqa iloj yo'q. Nima deydi, oyim mazam bo'lmay qolgan, keyin nima deydi, nima ish chiqsa qilishim kerakda. Keyin o'sha ish topganman, Park Slope degan joyda ish emas, просто intervyuga borganmanda. Intervyuga borganimdan keyin endi davomi ishga olishsin davomanda. Yaxshi joydan kelyapman, yaxshi organizatsiyadan, paloncha gospitaldan, kichkina ofis bu intervyuga borgan joyim, paloncha gospitaldan kelyapman. Mani ishga olinglar deb borganman, ular hech qanday ish yo'q deyishganda, ish yo'q ekan deb, keyin anaqa welfare bor, bu yerda bilasizmi? Bank? Yo, welfare degani bu. Da, welfare degani bu qashsho odamlarga pul berishadi, davlat pul beradi yeganingizga, ichganingizga. Bank deydilarmi? Shunaqami? Food stamp, u food stamp bu bunaqarog'i. U bundan yana welfare degani bor, undan ham battar. Bu umuman anaqa rentiz beradi, rentiz. Endi borganman welfarega. Boshqa iloji yo'q. Bormasangiz bo'lmaydi. Borib o'tiribman-da. Endi nima qilaman? Ochirda o'tiribman-da. Ochirda o'tiribdim, telefon qilishdi. Bo'ldi, ishga olamiz siz sanib. Oy, tashqa. Turib yugurganman-da, xudoga shukr deb shularni anaqa. Shu joyga endi qop ketmadim deb-da. Qop ketmadim-da, shunaqa turib yugurganman-da. Keyin u yerga borganimdan keyin ular ko'rishganman, qanaqa ishlayman. Men o'zi aytmoqman, shu gospitalda surgical assistant bo'lib ishlaganman, surgical coordinator, surgical assistant va surgical chaperon. Bu degani biz 3 yil fertility ishlaganmiz, juda yaxshi organizatsiya bo'lgani uchun yaxshilab o'rgatishgan. Endi ishchilar ustidan kulgan, u bu uni farqi yo'q, ishni o'zi juda ham yaxshi ish bo'lganda. U joyda ancha narsani o'rganganman. Eng asosiysi o'sha Amerikani qonun qoidalarini o'rganganman. Keyin o'sha medical billingni o'rganganman. Ancha narsalarni o'rgan, o'sha maktabda nima o'qiganmiz, uni nima edi, amaliyotda mana shu gospitalda qilganmanda. Yaxshilab o'sha 3 yil maktab, 3 yil nima deydi, experience qilib mana shu kichkina ofisga kelganimdan keyin. Lekin bu kichkina ofisda kelganimdan keyin o'sha doktorni o'zi nima deydi, sal anaqa joydan kelganda, nima deydi, Pokistondan kelgani bo'lgani uchun o'sha xarakteri, o'sha nima bu Pokistonlik. Mana ishlagan hindistonliklar bilan juda ham qiyin. Juda ham qiyin. Nima deydi, har kuni anaqa baqir chaqir, bu patient nimaga kelmadi, problemalar juda ko'p bo'lganda, keyin uni hamma problemalarini bitta anaqa qilib hal qilib berganmanda. Kontraktlar bo'lmagan kontraktlarni qilib berganman, credentialing and contracting. Laboratoriyasida litsenziyasi bo'lmagan, uni litsenziyasini olib berganman. Keyin katta-katta strahovkalarga kontrakti bo'lmagan, u kontraktni ham qilib, kichkina kontraktlarni, ikki katta kontraktlarni qilganman. Keyin sekin-sekin o'zimizni o'zbeklarni olib kelganman ishga. Front desklarni mana shu magazinda bo'lardi, Fortuna degan. Borardim, yaxshi ishchilar anaqada o'tiribdi-da, kashiyer bo'lib. Next deb o'tiradi, men aytaman, san talantli qizsan, kel men bilan ishla. O'zi yaxshi qizlarni ofisimga olib kelib, keyin o'sha ofisni yaxshi ofis qilganmiz-da. Mana shu o'zingiz o'rgatgansan ularga? O'zim o'rgatganman. Diplom unaqa emas, o'zingiz o'rgatdingiz. O'zim o'rgatganman. Juda katta ish bo'lgan. Hozir ham men podkastdan oldin research qildim-da, endi kimsiz emas. Qo'lingizda ishlaydigan odamlar bilan gaplashdim. Really? Juda ham xursand, havas qilishadi. Shunga o'ziga aytayapman. Ishchilar xursand bo'lsa, bu eng главный narsada. Ishchilarim xudoga shukr. O'zbeklarga ish berasiz. Endi bilasizmi, o'zbeklar bilan ishlash zo'r. Masalan, o'zbeklar bilan boshida ozgina qiyinroq o'rganguncha, lekin o'zbeklar xarakteri yaxshi odamlar, muomalasi yaxshi odamlar. Keyin endi hammasi emas, ko'pchiligi nima deydi, qanaqadir ichida mehri bor.
qanaqadir mehri bor, o'sha meditsinaga juda ham yaxshi odamlarda. Masalan, patsient kelsa, qanaqadir ko'zida mehri bor-da, patsient qaytib keladi, keyin od dusha ishlaydi, odamlarga qo'pollik qilmaydi. So, shuning uchun keyin o'zbeklarni ko'pchiligi o'sha ota-onasi yoki buvi-buvasi naqa qilgan, nima deydi, katta qiladi. So, ularda da katta qiladi, ularda odamgarchilik bor-da, shuning uchun boshqa odamlarga nisbatan muomalasi juda yaxshi bo'lgani uchun eng zo'r ishchilar o'zbeklar. Eng zo'ri. Masalan, siz ishingiz bavron akkuratni-da, ish berasiz-ku, akkuratni ish. Mana ham videolarim aytadilar-da, oyim aytadilar, dadam aytadilar, Amerika bor, biz ham o'sha yerda ishlaylik. Men aytamanki, endi dada, oyi, Amerikada qiyin. Ko'p ayollar berdi, o'sha yosh katta qarilarga qaraydi. Erkaklar ham shu agar tilni bilmasangiz shu uchun ham juda ham ko'pchilik shu ishda ishlaydi-da. Agar mana shunaqa bir boshqacha sistema demaylik, akkuratroq ishlarga kirishsa, masalan, sizga o'xshagan. Bu yangilik-da, men uchun yangilik bo'ldi. Boshqa ayollarni ko'ramiz, qo'shnilarimiz bor. Ular o'sha ayollarga ko'pincha qarashadi, tozalash ishlari shunaqa-da. Siz ishingiz akkuratni, shu uchun ham shunaqa ishlar ko'paysa, o'zimizdagi o'zbeklar tortsa, o'zimizdagilarni zo'r bo'lardi. Da, endi bilasizmi, katta ayollar nimaga? Masalan, bizani ishda turib yurish ko'pda. Har doim oyoqdasiz, patientlarni orqasidan yugurasiz-da. Endi ofisni ishni aytvomanda, ko'pchilik yosh kattaroq odamlarga bo'lmaydi, chunki ularni vazinlari kattaroq, artrit bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun u masalan katta odamlarga qaraganda uni uyiga borib qarashadi, bemalol bunaqa divanda o'tirib. U ko'pchilik o'sha patientlari dam olishadi, ular ham dam olib ishlashadi, bemalol ishlari. Shuning uchun ularga yoqadi mana shu ish. Men oyimlarga aytamanda, oyi deyman, siz Amerikaga olib kelaman, maza qilib dam olishga. Dam olishga kelinglar, maza qilinglar, 6 oy vaqt beradi. Lekin ishlashni o'ylamanglar. O'zbekistonga $1000, $2000 yuborsam agar maza qilib yashaysizlar, undan ko'ra deyman. Shunaqa. Da. Shunisi ham yaxshi, endi ota-onamiz nima deydi? Yoshlari o'tib qolyapti, da ishlasalar, anaqa ko'pchilik xohlaydi ishlashi, lekin dam olish albatta kerak. Da. I o'sha joyda ishlagansiz, keyin o'sha doktor bilan birga yana kompaniya ochgansiz, to'g'ri? Yo'q, doktor bilan emas. Qarang, u doktor bilan ishlash juda qiyin bo'lgani uchun kreativ bo'lishingiz kerak-da. Qarang, masalan, endi u doktor bilan ishlashi o'zi ishlaganmiz, ishlashga ishlaysiz, boshqa ilojingiz yo'q, lekin keyin nafaqat ishlash, men ko'p ishlaganman. Bu degani, masalan, soat 8 ishlagan bo'lsak, men juda ham ko'p ish olganim uchun men uni managementdan olganman, medical billingdan olganman. Soat 8 da boshlab, men shu paytlari bo'lgan 11, 12 gacha ishlaganmizda ofisda. U o'zim ofisimda keyin 2-3 gacha ham ishlaganmiz, lekin 11, 12 gacha ishlaganimizdan keyin men shuncha vaqt sarflaydim-ku. Masalan, bu yomon odam ekanda prosta chiqib ketmaysiz u ishdan, to'g'rimi? Men o'zimni vaqtimni invest qilganman-da, investitsiya qilganman unga. So, nima qilganmiz, doktorga aytganman, paloncha joyda deganman. Anaqa bor ekan. Sotib olgan ekan deyman. Medical office. O'shani sotib olsang, men o'zim da pulga bo'ladi. Men o'zim yana anaqa odamlar olib kelaman, o'zim borib ularga qarayman. O'zim ular utda ham patient olib kelamiz deb uговорить qilib, u boshqa ofis ochdirganmiz. Bu yerda o'sha qizlar olib kelgan qizlarimiz, yigitlarni menejer qilib qo'yib, borib u yerda ochganmiz. U yerda ochib, u yerda ham shunaqa qilganmiz. Bu yerda Sabina degan qizimiz bor edi, uni menejer qilganmiz. Keyin yana bitta joyda u Ashley Furniture Store degan joy bor edi. Nima deydi? Mebel uyi. Mebelni anaqa magazin bor, u mebel sotadigan magazin. O'sha sotuvda edi, o'shani sotib olib anaqa ichidagi narsani chiqarib, ichidagi narsalarni, you know, we knocked it down. Katta joy olibsiz. Juda katta mebelni magazin, katta joyda, 10,000 square feet. 10,000 square feet. So, uni mebelni magazinni meditsinskiy ofis qurganmiz, o'zimiz buxoroliklar bilan. Buxoroga olib kelganmiz, eshiklarini ko'rsangiz Samarqand style. Keyin u yerda sohibjon degan bolani u yerga olib kelib, uni o'tdi menejer qilib, keyin o'zim yana boshqa joyga ketganman. So, 2010
13 yıldan 15 yılgacha bitta ofisni qurganmiz. 15-dan 17 15-yildan 17 yılgacha yana bitta ofis qurganmiz. Keyin pullarni toplab 2017 yil o'zimni biznesimni ochganman. O'sha shu gapingizda 12 soat soatiga ishlab, keyin 800 ming bilan chiqib ketganman. 800 ming dollar bilan chiqib ketganman. Shu periodda bo'lgan. Mana shu, mana qani nima bo'lgan bu yerda? 12 dollar bilan boshlaganmiz. Da 12 soatiga 12 dollar bilan boshlaganmiz. Keyin mana aytdim-ku, laboratoriyani akkreditatsiya qilas. Kontraktlarni qilganman deb. Bularni har bittasiga men 5% anaqa olganman-da. O'sha qancha pul ishlaydi doktor? O'shandan foiz olganman. Keyin qaraganman, uni ukasi medical billingini qilardi-da. U doktor har doim biz nastarin yurardi. Nimaga nastarin, nima bo'ldi? Hammasi joyida. Masalan, kuniga ko'rvamiz. U paytlar kuniga 60 ta patsient ko'rardik, hozir 400 ta ko'ramiz. Nimaga nastarin? 60 ta, xudoga shukr, qilsam bo'lmaydimi? Yo'q, pulim yo'q. Nimaga pul yo'q ekan deb hayron qolardim-da. Siz bilasiz qancha pul topayotgan. Exactly, right? So, chunki man exactly. So, my oldingi organizatsiyada ishlaganimda, o'sha nogironligim boshlanganida meni operatsiyadan olib, meni billingga qo'yishganda, bir joyda o'tirib ishlaydigan joyga qo'yishgan. O'sha yerda men o'rganganman. Men keyin o'tdi menejerim boy odam edi. Uni eri bilan anaqasi, o'g'li doktor edi, shu ishlamasdi. Hamma ishni men qilardim. So, men o'tdi yaxshi o'rganganman-da. Menejerim hech nima ish qilmagan, men hamma ishni men qilganim uchun yaxshi o'rganganman management. Juda yaxshi o'rganganman. Da. So, keyin nima bo'lgan? Значит, bu yerga kelganimdan keyin pulim yo'q, pulim yo'q degan deyavergan. Rostdan ham puli yo'qmi ekan deb qarab ko'rganman. Aytganman, haqiqatan ham puli yo'q. Aytganman, nimaga puli yo'q? Keyin front desk'ni qaraganman. Qani ular strahovkani tekshirishyaptimi yo tekshirishmayapti? Shundoq tekshirishmayapti. Hamma joyda standart strahovkani tekshirishadi. Bu standart. U o'zi ham yangi doktor. 2012 yil u doktor bo'lgan. Men 2013 yil ishni boshlaganman. U ham bilmaydi-da. So, menga o'rgatganman. Bu yerda deganman, strahovkani tekshirish kerak. Ha, degan yo'q, ha, tekshir. Bo'ldi. Keyin men oldingi ishchilarimni o'zim bilan ishlayman. Undan oldin o'sha kollejimda dars berardim-da, medical billingda. U yerda men matematikadan bittasi Mark degan bordi, u dars berardi, Fatima bilan Mark. Keyin Fatimaga telefon qilganman, odam yo'qmi? O'sha ish qidirayotgan ekan, o'shani olib kelganman. U strahovkalarni unga qanaqa qilib tekshirishni o'rgatdim. Strahovkalarni tekshirishni boshladik. Keyin qarasak, billarni ham yaxshi noto'g'ri yuborishyapti-da. Uni ham to'g'riladik. Keyin bu doktorning puli ko'paydi, meni foizim ko'paydi. Men bitta narsada haqiqiy mana bu ishchi endi ish o'sha odamga ishlagan-kusiz, sizdagi bo'lsin-da, kelsin deb tekshirsin deb foydangiz ikki barobar ko'payib turib bersin-da. Vasha zo'rda, chunki o'zim ham Buxoroda yaqinda biznes boshlaganman-da. Ko'pchilik aytadi, ko'proq oylik bering, ko'proq oylik bering. Xo'p, men ko'proq oylik berishim uchun san o'shanda masalan ko'proq oylikka loyiq ish qilyapsanmi degan savol bor-da. Masalan, hamma odamni ham narxi bo'ladi-da. Qancha masalan oylik beryapsiz, uni oylikini ko'tarish uchun o'shanga yarasha o'zini ustida ishlashi kerak. Masalan, siz aytmasdan ham bir narsani qilish kerak, mana shunaqa narsa bo'lish kerak-da. Shu narsani sizga ko'rib maza qildim. O'sha siz orqangizdan ancha foyda ko'rganda o'shandan keyin, to'g'rimi? To'g'ri. Pulim yo'q, pulim yo'q. Puli yo'qda haqiqatan aldamayotgan ekan u, aldamayapti. Men o'ylabman, anaqa o'zidan o'zi bekordan bekor ekan. Yo'q, u puli yo'q ekan-da, nasam puli yo'q ekan. Keyin Begzodni yangilarini ishga olganmiz-da. Keyin u kishi yordam berganlar. U kishi rosa yordam. Ana shu qiz bir necha yil bitta anaqa klaviaturada terib kodlarni biz strahovkaga jo'natganmiz. O'zimizni qizlarimiz shunisi yaxshi-da. U klaviaturada terish oson ish emas. Oson ish emas. Bitta-bitta terib doktorni puli ko'paygandan keyin bilan men unga aytganman, puling ko'paydi, endi yana bitta lokatsiya ochsang, biz borib u yerni ham to'g'rilaymiz. Uni ochdi, bir yil ukasiga berdi, bankrot bo'ldi. Endi mayli yopaman dedi-da, apartmentlar qurib tashlayman dedi, to'xtagin dedi. Sen yopmagin, davayte men olay,
Да. Бори, да, бори. Бир йил ишли, агар бўлмаса ёп. У ерга бордик бир йил, ўтди, қанча ишчи бор, ҳаммасини ҳайдадик дейшдан. Ҳамма яна ўзим одамларни олдим дейшки. Мана шу мана ерган. Мана шу. У доктор бошга бахт қуч бўлибсиз лекин. Шунга мана энди шунинг учун ҳам кейин қарай, у уни инкоми ko'paydi, mana foiz, mana shuning uchun ko'paydi. Masalan, o'zidan o'zi bo'lsa, keyin mana buni qildik. Bu yerda sohibjonni anaqa qildik. Ukamni olib kelganmi, ukalarimni ikkalasini ham olib kelganmi ishga. Ikkalasi ham menga yordam berishgan. Ranoykalarim kelib yordam berishgan, kelinim ishga kelganmi, u yordam bergan. Keyin Samarqandda qo'shnimiz bor edi, bu yerga kelgan, uni olganmi, u menejer bo'lib shu bilan o'tdi, ish yaxshi bo'lib ketgan. U bilasizmi, bankrotdan 2 yilning ichida 12 mingta patient olib keldik. Bilasizmi, qanaqa olib kelganmiz? Ko'chada turib flyer berganmiz. Ko'chada turib, keyin turklarni ishga olganmiz. Turklar bizga o'rgatishgan marketingni qanaqa qiladi. O'sha turklar bilan anaqa boru Roko kafe degan. Roko kafeni bilasizmi? Roko kafega borgan. А, Эмонса, Эмонса, да, Рокко кафега борганман, меню. Вой деганман, қанақа чиройли меню, мотивация бўлганди, мен анақа келган, нима деди, официант бўлади-ю, келган, нима хоҳлайсизлар, айтдим, мана шу менюни қилган одамнинг номерини берган. Зўр. Да, ўша одамнинг номерини олганман, телефон қилганман, менюни зўр қилибсан, бизга мана шу маркетинг материалларимизни қилиб берасан. У биз мана офисимга келиб o'rgatgan, marketing qanaqa bo'ladi. U hammasini o'rgatganda, shundan keyin mana shu uni gaplarini eshitib, yana Kaliforniyadan yana bitta anaqa veb-sayt marketing odam ishga olib, ish qilib 12 mingta patent olib kelib, o'sha 0 dollardan o'sha 5 millionga u ko'tarildi. 5 million. Endi dedim, u proyektni tugatganimdan keyin bilasizmi, u juda ham qiyin ishdi, lekin oson ishmadi. Oson ishmasa-da, joy ozgina apasniroq joy edi. New York apasniroq joy emas, Amerikadagi eng ikkinchi apasni joy. Birinchisi Chicago, ikkinchisi Brownsville, New Yorkda. Да-да. Бруклинда ўша жой? Бормаганман. Ҳа, бор. Ишингиз тушмасин, ис Нью-Йоркда. Ўша ерда нима деди? Энди ўша ерда нима деди? Иш қилибки, яхши қурганмиз, ҳаммаси успешный бўлган, кейин мен докторимга айтганман, дей, мана қуриб бердик. Ойликларга катта раҳмат. Энди айтганман, энди ўзимни компанияни очмоқчимисан, очмоқчиман. Мен шунга агар пул берсанг зўр бўларди деб. O'shanga pul oldim, pul olganman kompaniyamni ochish uchun. Keyin o'sha kompaniyamni yana yarmini sotib unga o'ziga ochganimdan keyin, yana yarmini o'ziga sotib, keyin boshqa kompaniya ochib, shu bilan anaqa. Aloqani uzgansiz tipi? Yo'q, aloqani uzdim. Nimaga aloqa qilasiz? Yo'q, men qaysim qaytadan o'ziga sotganman deyapsiz-ku. Qaytadan o'ziga sotdim-da. Qaytadan o'sha o'zining investitsiyasi bilan, men bilasizmi nima bo'ldi? Kompaniya ochdim. Birinchi marta kompaniya ochganimda o'zimizniklarni ishga oldim. Babir Akilxanov degan. Da, taniyman. Da, Babir Akilxanov ishga olganman, qilolmagan. Qilolmagan, 2 millionim ketgan. 2 millionim shunda uchdi, bordi havoga, bordi tushdi daryoga. Da, shunda. Shuncha aytgansiz-da, noto'g'ri odamlar bilan ishlab qolib 2 million dollar yo'qotgan. Shunda qilolmagan. Keyin Babir Akilxanovdan keyin Dmitriy Soy ishga olganman Toshkentdan, Baxtiyor aka bilan juda yaxshi ishlashgan ular, lekin bilasizmi, proyektni urovini keladi-yu kattaroq, ular tushunishmagan Amerika sistemasini, Amerikaning meditsinskiy sistemasini tushunishmagan. Uni ham yopganmiz. Keyin endi ham Babir bo'lmadi, to'g'rimi? O'zbekistondagi eng zo'rini oldik bo'lmadi. Keyin o'zim Kolumbiyaga borib injiniering o'qib, Hindistondan 15 kishi ishga olib, kompaniyamni 3-chi marta boshqatdan qurib, yarmini mana doktorga o'ziga sotib. Wow. Bechora doktor. God bless you. Yarmini o'ziga qaytadan sotib, mana boshqa ish yana boshlaganman, lekin har doim mana shu doktor yana qanaqadir yangi biznes ochmoqchi bo'lsa telefon qiladi. Hali ham konsultant bo'lib ishlayman. Yaqinda bitta kichkina ofisni
yarmını satıp aldım yine. O yani yarmını satıp aldım. Rent gelmiş de satıp alasın. Endi bilasizmi, rentga olsangiz, rent arendaga deyarli tushunmagan bo'lsa, arendaga olish. Arenda, arenda ajoyib narsa deb bilasizmi? Arendaga bitta narsani olsangiz, arendaga. Xohlagan vaqtda partnyorizmi, boshqami, mayli narsalarni yig'ishtirsangiz javob deyish mumkin. Siz sotib olsangiz, hech kimga unaqa deya olmaydi. Shuning uchun men sotib olishni yaxshi ko'raman arendaga olgandan ko'ra. Chunki arenda, masalan, shuncha ishlaysiz biznesda, da, agar biznesda arendaga olib ishlasangiz, shuncha ish qilasiz. Masalan, u boshqa odam kelib ketsa hech nima deya olmaysiz, chunki sizda huquq bo'lmaydi. Lekin siz sotib olsangiz, sizda huquq bor, haq huquqingiz bor. Amerikada birinchi navbatda haq huquqingizni anaqa secure qilib olishingiz kerak. Nima deydi? Mahkamlab olishingiz kerak. Shuning uchun masalan Garvardga borganimda ham avval men shu haq huquqni o'ylayman. Biz bu nima ish qilishdan oldin birinchi haq huquq, birinchi o'sha advokatlarga gaplashib, keyin ish boshlaymiz de. Keyin bosh qanaqa loyiha boshlaymiz? Birinchi o'sha konsultantlar bilan gaplashib, aytvoman men podkast qilmoqchi edim, gaplashdim. U kishi menga tushuntirib berdilar, men aytdim, qo'limdan kelmas ekan. Yo, men ham zo'r qo'lingizdan keladi. Yaxshi gapirganingiz. Rahmat, kattakon rahmat, rahmat. Xo'p, anga o'tsak, telemeditsina. Bu 2013-yil boshlagansiz, to'g'rimi? Buni ham investitsiya olib boshlaganmisiz? Men shu aytdim-ku, bu doktor. Ha, bu o'sha investitsiya, endi bilasizmi, investitsiya qanaqa? Men o'zim ham yaxshi ishlaganman de endi. Yaxshi ishlaganman. Pullarimni to'plab qo'yganman, o'shani ishlatganman. Keyin 400 ming bundan olganman, 400 ming bundan olganman. 30 mingcha bankdan olganman. Qolgani значит 1 million 600 o'zimdan ishlatganman. Bu masalan уже sizniki ekanda hozir. Ha, of da bu doktorni anaqa nima deydi? Investitsiya qanaqa olganman. Endi yaxshi bo'lib ketsa anaqa qilganman deyman, lekin yana aytvoman, yana boshqatdan qurib aytdim ikkinchi marta. Birinchi marta bo'lmagandan keyin ikkinchi marta qurdim-u, ikkinchi marta ham bo'lmadi-yu. Uchinchi marta o'zim Kolumbiyaga borib, o'zim odamlarimni ishga olib, oxir qurib, yana o'sha anaqasini sotib olganman-da o'ziga. So partnershipimiz tugagan desa ham bo'ladi-da u proyektni. U hozir mana shu o'zimniki. Men aytmoqchimanki, sal nimaroqda investitsiya olish bo'yicha, masalan, men qo'rqaman. Menda bitta travma bo'lganda, nimaga? O'zbekistonda sal oilada dadam ishlab yurishmasdan qolgandi. Shu 5 yil mi yil shunaqa bo'lib qolgan i bitta odamdan qarz bo'lgan, o'zi 3 ming shunaqa bo'lgan. Kelyapti o'sha odam uyimizga, men dam olishga kelganman O'zbekistonga, nimaga? Toshkentdan Buxoroga borgandim. O'sha odam kelyapti, taqillatib eshikni pulingni beringlar, dadam tushuntiryaptilar, ketyapti. Yana ertasi kuni kelyapti. Oyim dadam aytadilar, men chiqayman, oyimga aytadilar, sen borib aytgin, yo'qla degin. Yana ketdi, keyin yana 3-chi kun kelyapti. 3-chi kun dadam chida olmadilar-da, men mashinani kalit dedilar, berib borib qo'liga ber. Sotsa mashinani, menga farqi yo'q, necha pulga sotadi. O'zi masalan 10 mingga sotsa agar 3 mingini olsin, qolganini ketirib bersin, tipa shunaqa. Shuna bordim, shuna mashinani kalitini berdim-da. Bord, mashinani to'xta olib ketdi, ertasi kuni sotdi, qachon pulni olib keldi ekan qolganini. O'shandan beri birovdan 1 so'm pul olishga qo'rqaman. Как будто mana uyimga kelib taqillatib, meni tinchligimni buzadigandek. Menga qattiq travma bo'lgan. O'shanda Xudoga shukr, o'sha mavjud yaxshi travma, hozir hech kimdan qarz emasman, hech kimdan pul olmayman. Mavjud bu yaxshilik, lekin baribir katta bizlarga investitsiya kerak-ku. Siz men qanaqa maslahatlar berardingiz? Siz aytayotgan narsa bu qarz. Qarz boshqa narsa, investitsiya boshqa narsa. Da, lekin men aytmoqchimanki, vaqti odamlardan pul olishga qo'rqaman demoqchiman-da shu ma'noga. Investitsiya ham как будто u biznesga pul qiyapti masalan, lekin o'shanga o'xshamasdan qolsa tushunmasa agar san vinovat deb qolishi mumkin-da. Mana qarang, investitsiya birovdan pul olish oson ish emas. Birovdan pul olish umuman oson ish emas. Bu doktor nimaga menga pul berdi? Chunki men unga shunda ishini tashlab ketishdan qo'rqdi-da. U masalan o'ylashi mumkin, hozir men bermasam bu ishini tashlab ketadi. Hamma odamlari ketadi orqasidan. Hamma joyda o'zbeklar ishlaydi,
hammasi men qizlarim. U o'ylaydi, agar men ketsam, hamma ketadi deb. Siz almashtirib bo'lmaydigan xodim nima bo'lgansiz? Menejermi bo'lganmisiz? Almashtirib bo'lmaydigan. Almashtirib bo'lmaydi. Men ukam ishlagan, kelinim ishlagan. Men ketsam 100% ketadi. Agar masalan, menga noto'g'ri gapirishsa, hammasi meni support qiladi. Men hamma support, hammasi ketib qoladi. Ketib qolmaydi, odam shunaqa o'ylashi mumkin-da. Lekin keyin bu birinchi, ikkinchidan men o'zi o'sha doktor bilan boshqa mitinglarga boraman. Qarang, u oxirida men o'zimni kompaniyamni ochdim-u, u doktor bilasiz nima qildi? O'zini ofisini sotib oldi NYU-ga. Chunki u ishlaydigan odami yo'q, men boshqa kompaniya qilganim uchun u yerda yaxshi ishchi yo'q. Uni xarakterga terpet qilib o'tiradigan odam topish juda qiyin. Men uni oxirida boshqa gospilgo'sh NYU-ga ketganda ham uni oyliklarini o'zim kelishib berganman. NYU bilan uchrashib, bitta stolda o'tirib, da bu nima degani? Masalan, u bo'lmasa, o'tdi juda ko'pda odamlar meni servislarimga qarab o'tiradigan. Shundoq ketsam, shunda boshqa odam bor-da. Masalan, shart emas deyman, bu yerda ishlashman. Menga juda ham ko'p telefonlar qilishardi. Keyin menga ishlagan. Endi aytardim, anaqa noodamgarlik bo'lmasin deb qo'yganmiz. Endi qarang. Birinchi sababi bergani mana shu. Da, bergani. Investitsiya. Biz rosa qidirganmiz investitsiya. Bu o'zimizni financial advisorim bo'lardi, Suhrob Ismailov degan. Birinchi marta o'sha ofis nima deydi, telemeditsinamni ochganimda 2017-yil. Birinchi o'shanga chiqqanman. Men o'zimni pulimni anaqa sarflamoqchi emasdim. Men pensiyamga saqlab qolgan narsalarimni olib kelganman, bilasizmi? Life insurance-imda voy bu shunaqa istoriya bu. Birinchi Suhrob Ismailovga chiqqanman. Suhrob degan men ochmoqman. Давайте investment kerak. Chunki Suhrob menga investment kerak bo'lsa, menga kelardi. Shunaqa qilib tanishganmiz investmentga. Keyin hamma odamlarga meni tanishtirganda, men shu New Yorkda, Pennsylvaniyada bitta-bitta borardik. Amaki, mana business plan, bizning 26 page business plan, men business plan Suhrobni o'zi unga to'laganman 10 ming business planlarni qilib anaqa qilgan. Mana business plan bo'ldi uka, beraman. 350 masalan anaqa qilishganda beraman, belgi berishmaydi, berishmaydi. Shuning uchun biz o'zimizni community'da o'zimiz odamlardan qidirganmiz investitsiya. Bo'lmagani uchun keyin birinchi o'zimnikini ishlatganman 100%. O'zimniki tugatganimdan keyin bankni tugatgandan keyin bu doktordan so'raganman. Maqsad doktordan so'ramaslik bo'lgan. O'zi u planda ham bo'lmagan. Maqsad o'zimnikini ishlatib shunda akkuratni chiqib ketish bo'lgan-da. Chunki o'zingiz aytganingizdek qarz olish yaxshi emas. Lekin men shu qilib oxiri investitsiya deganingizda investitsiya oson emas, lekin anaqa emas. It's not impossible, de. Prosta yaxshi odamlarni topishingiz kerak, konsultantlarni topishingiz kerak, qo'l qo'yishingiz kerak NDA'larga. Shu sizni ideyangiz hech kimga bermasin. Keyin nima deydi? Uyalmang, de. Masalan, siz o'ylamang, men hozir borsam bu nima derkan, meni proyektim nima derkan deb o'ylamang. Chunki siz bilasizmi o'zingizni qanaqa his qilishingiz kerak? Mana siz masalan Buxorolisiz, sizda zo'r ideya bor. Toshkentga keldingiz. Bir ikkita odamlarga qarasiz, aka, mana men Buxoroliman. Mana shunaqa ideyamiz bor. Siz mana shunga investitsiya qila olasizmi yo'qmi? Amerikada ham xuddi shunaqa. Da? Xuddi shunaqa. Bittasi xo'p deydi, bittasi yo'q deydi, lekin investitsiya u yerda kontraktlar bor, 65 anaqali page varoqli u yerda yozilgan. Masalan, hech siz kafolat bermaysiz, ishlaydimi, ishlamaydimi, lekin ularni pullarini olsangiz Floridaga, Bahamasga, vacationga borsangiz, u problema. Da, u problema. Masalan, pulni oldingizmi? Ishlashingiz kerak. Masalan, u pulni masalan sizga bilmadim, agar 1 million berishsa investitsiya, 1 million berishsa u 120 mingga u sizga. Siz o'tirib, direktor bo'lib, CEO bo'lib ishlashingizga. Hech qayerga ketmaysiz.
kerak bo'lsa soat nima deydi 7 dan 12 gacha ishlaysiz kechasi. Kerak bo'lsa 24 soat ishlaysiz. Bo'ladigan ish boshida hamma ish kuniga 20 soat ishlaysiz. Agar masalan 20 soatdan 1 soat kam ishlasangiz ham bo'lmaydi. Masalan o'sha paytda biznes qurayotganda boshqa bir biznes qurayotgan odamlar bilan gaplashamiz. Aytaman Timur aka qanaqa qali bo'yapti sizga? Voy deydilar sitora. Kunga anaqa soat yo'q, soat yetishmaydi. Lekin ishlasangiz oxiri hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Investitsiya ham shu bittasiga borasi yo'q deydi. Ikkitasiga borasi yo'q, uchinchisiga yo'q. A yo'q ekanda anaqa give up qilish kerak emas. Taslim bo'lish kerak. Taslim bo'lish kerak. Oxirigacha. Mana qarang, kim masalan investitsiyaga ham san konsultatsiya kerak bo'lsa, Alisher Taysi, Alisher Payziyev? Yo'q. Может, ko'rsam taning. My taksini anaqasi. U kishi hozir Amerikada yuribdilar. Yo'q, kelib ketadilar, da, kelib ketadi, lekin mana shunaqa odamlar ular hamma investitsiyasini Silicon Valley'dan oladi. Yo'q. Oladi. Xabarim yo'q. U kishini men Singapurda o'qigan vaqtimda bizga kelib, Friday Talk'ga kelib gapirib ketardi. Ha, yo'q. Juda yaxshi odam. Juda yaxshi odam. Masalan, agar siz so'rasangiz, maslahat beradi, yordam ham beradi. Biz kafega o'tiruvdik. O'sha investitsiya kerakmi, yordam beradi 100%. Da, rasmingizni ko'rdim kafeda o'tirganingizda. Exactly. Вот o'sha. Keyin mana hozir yana bitta narsani ko'rdim, o'zimizni prezident, O'zbekistonniki. Mana hozir aytibdi, bu yil yoshlarni qo'llab-quvvatlash. Siz o'zingizda shunaqa chustva bo'lishi kerak, sizni kimdir qattadir qo'llab-quvvatlayapti-da. Uvernes bo'lishi. Ha, siz hech kim sizga ishonmasa ham, siz o'zingizga o'zingiz ishonishingiz kerak. Keyin aytingiz-u, boya etudingiz, masalan, Garvardni qo'ydim dedingiz, juda ko'p savol bo'ldi, olib tashladim dedingiz. Mana shu ham normalni bu. Bilasizmi, masalan, bitta ishni qilasiz, too much bo'lsa, sizga juda ko'p bo'lsa, siz o'zingizni sacrifice qilish, o'zingizni qurbon qilish shart emas proyektingiz uchun. Masalan, ba'zi paytda telefoningizni o'chirib qo'ysangiz, bir oy dam olsangiz, u ham yaxshi, chunki agar u dam olmasangiz, umuman ketib qolish mumkin-da. Shuning uchun men ishxonalarimda Instagramni ko'rib aytishardi, sen bu yerda nima qilib yurasan? Magazinda ishlardim-da. Sen bu yerda nima qilib yurasan? Sen Gardga o'qigansan, ular vapshi o'qmagan o'zi o'ylaydiki, Gardda o'qigan odam bo'ldi, сразу uchish kerak-da, tipa bu yerda yurish kerak emas. Men aytdim, "Qayinda sekin-sekin ko'tarilamiz, shunaqa-shunaqa, shunaqa savollar ko'payib ketdi, shunaqa." Ekan bu bilasizmi, bu qanaqadir savol emas edi-da, bu ana gap bilan odamni jahlini chiqarish, shunaqa narsalar bor edi, kak abuse ga o'xshagan narsa edi. Shu uchun ham men aytdim, kamroq gap bo'lsin, shunaqa dedi. Garvardni, конечно, anaqasi boshmasam boshqa joylar, men Brooklyn College'da ham o'qiganman, keyin health management'ni ham tugatganman-da. Boshqa institutlar bilan Garvardning farqi juda katta. Sirani qila olmaysiz. Даже Колумбия unaqa emas. Колумбия unaqa emas, Колумбия даже. Juda ham ajoyib universitet. Juda kuchli. Exactly. Keyin sinfdoshlaringiz bor-u? Da. Ba'zi birlari bir gaplar aytib qo'yadi. That's why this thing. Da, men borganimda как будто eng shu qanday ular eng aqlli, men nima deydi buni? Unchalik ham aqlli emasman-da, shu keyin menda shunaqa narsa bor edi. Boshqa o'zimdan kuchli odam ko'rsam agar, u bilan do'st bo'lish emas. U bilan raqobat qilish menga muhim edi. U mendan kuchli-ku, chetda borardim-da, yana tayyorlanardim. Chunki Amerika, O'zbekistonda biz kompaniyalarni ko'rardik, statementlarini, finanslarini nima qilardik. Lekin ko'p kompaniyani bilmas ekanman. Amerikada o'qituvchi gapirib beryapti, o'sha Garvardda. Men bilmayman u kompaniyalarni. Sen qanday bilmaysan dedi. Endi o'rtoqlarimda men aytdim, yo'q, bular silishkim kuchli ekan. Bular silishkim. Masalan, O'zbekistonda biz ko'pincha katta-katta kompaniyalarni bilamiz. A bu yerda shunaqa kompaniyalar borki, deyapti. Masalan, 1 yil, 2 yil ichida rezultati katta bo'lgan, kelajak potensiali ham katta. Men shunaqalar absurd qilardi, qanday bo'ldi? Tim bo'lib biz marketingda o'qiganman. Ha. Mana shunaqa narsalar edi, qiziq narsalar edi, juda ham kuchli bo'lib ko'p edi. Tugatdingizmi siz Garvardni? Da, men lekin Garvardda Summer School'da o'qiganman. Keyin siz aytgandek, ana u continuous education edimi? Extension school. Extension school. Da, o'shanga kirishim kerak edi. O'rtog'im kirdi. Men kontrakt to'lamadim.
kontrakt olmadım. Keyin o'sha vaqtda ishlashmaga bo'lmaydi, ko'proq. Mana shunisi juda ham qimmat. Juda ham qimmat. Extensions ko o'zi kirish ham oson emas. Kirish oson emas, lekin qimmat. That's true. It's very expensive. Lekin mana hayotimda o'sha summer schoolda o'qigan bo'lsam ham maza qilganman-da. Mani kurgazrani ham oshirgan, hali ham o'rtoqlarim bor, bittasi har xil davlatda, bittasi masalan Portugaliyada, bittasi Yaponiyada. Ular juda ham boshqa kurgazrani, boshqacha dunyoni tasavvur qilishdi, ularda boshqacha. O'qituvchimiz ham zo'r edi. Shuning uchun xo'p, tele o'sha biznesga qaytsak, agar telemeditsina hozir qo'lingizda nechta odam ishlaydi? Qarang, hozir menimcha 180 ta bo'lib qoldi. Biz hozir bilasizmi, telemeditsina biz hozir boshqacha approach qilyapmiz. Hozir chronic care management boshlab qo'ydik, market penetration boshladik. Mana shu Amerika marketini penetrate qilib kirishdi. Kirish. Marketing kirish i o'sha marketga nima deydi? Hozir agressivni kirvamiz-da. Masalan, men hozir masalan ko'pchilik SMS yozadi Instagram yoki masalan javob yozishga vaqt ham bo'lmaydi, anaqa bo'ladi. Hozir biz o'sha chronic care management bo'yicha kirvamiz i bu yil ya'ni 100 ta ishchi olamiz. 100 ta hozircha bu proyektga 4 ta 5 ta odam oldik, 5 ta hozir 3 ta o'zimiz o'zbeklar, bu shu yerdagi o'zbeklar, o'sha subyektivda ko'rib intervyuni o'zlari telefon qilishdi, ish kerak edim, aytdim kelinglar. So hozir mana shu qilyapmiz. So oldingi ishchilar hali ham ishlayapti. Masalan, 172 ta ishlayotdi, ular hali ham o'shatdi. Hozir yangi proyekt boshladik. Yangi proyekt emas, o'zi bu 2016 yilda boshlaganmiz. Buni telemeditsinadan ham oldin juda ham successful bo'lgani uchun o'zi 65 ming ta patientimiz bor edi, o'shalarga xizmat qilyotdik. Endi 65 ming. 65 ming. Lekin tez chiqib ketyapti. 65 mingta juda ham ko'pdi. 65 ming juda ham ko'p pasi. Juda ko'p patientlar. 12 mingtasini o'zimiz olib kelganmiz. Lekin bu yil mana shu ya'ni 100 ta odamga ish beryapmiz. Ya'ni 80 ta odam Samarqanddan o'tgan kuni delegatsiya keldi. 80 ta odam Samarqanddan ish olishimiz kerak edi. 100 tani anaqa ustiga. Yusta Amerikadan. U bizani proyektimizni anaqada qilish mumkin emas boshqa joylarda. Faqat Amerikada qilish mumkin. Ishchilar yoki Amerikada bo'lishi kerak yoki Amerika territoriyalarida, ya'ni Puerto Rico yoki Virgin Islands bo'lishi kerak. So qarang, Yusta botdan ishchi olishimiz kerak edi. 80 ta assistent Samarqanddan olmoqchi edik. Keyin Stanforddan bittasi anaqa bitta eski tanish tugatibdi. Anaqani yangi proyekt ochibdi u ham. AI 80 ta odam ishi ketdi. AI Artificial Intelligence. Sun'iy intellekt. Sun'iy intellektga o'tib ketdi. Maytmoqchimanki, o'sha 80 ta odamning joyini AI olib qo'ydi. Oldi. Wow. Oldi. Kelsan kontraktni anaqa qildik, final qildik. Endi ko'nglim anaqa bo'ladi, yomon bo'ladi, chunki Samarqanddan olmoqchi edik. Da, lekin avval Samarqanddan olmoqchi edik. Ki Aljeriyadan Samarqandda 500 deyishdi oliklarni. Aljeriyadan 200 ga odam topdik. Yanada arzon. 80 ta. Keyin Samarqanddan topdik birinchi. Keyin AI topdik. Keyin AI dan ham arzonni topdik. Aljeriyada odam AI dan arzon. Xo'p, ular AI da ishlab biladimi savol? Yo'q, keyin Aljeriyani cancel qildik. O'zbekistonni cancel qildik. Mana hozir AI qilyapmiz. Haqiqatan ham AI ana qilyapti. Kuchli ishchilar. So Kaliforniyaga o'sha Samarqandning o'rniga mana shu Kaliforniyadan AI ishlatyapmiz. So bu yil значит 80 ta cancel bo'ldi. 100 ta yana hozir 5 ta olgan bo'lsa 95 ta. Lekin mana shu yil agressivni marketga kirib ketyapmiz. Ya'ni 40 ming ta yangi patientlar keladi. Mana shularga xizmat ko'rsatish uchun nima deydi, market penetration bu oson ish emas. Bozorga kirish umuman oson ish emas. Bu juda ham anaqa jungle yo'qshi o'rmon. Konkurentlar ko'pmi? Konkurentlar ko'p emas.
odamlar bilmaydi programma nimaligini. Odamlar bilmaydi. Bizaga iyulda anaqa telefon qildi davlat CMS. Telefon Zoom call bo'ldi. Etishdi. Rahmat quvvatganlaringizga programmani shu mashhur specialistga agar chiqsalaring zo'r bo'lardi. Sizlarga oq yo'l deb blessing berishdi-da. Endi bu juda ham katta anaqa. Bu juda ham ko'p biz tayyorgarlik ko'rdik, yaxshi. Texasdan o'zim mana assistentim Texasga ketib qoldi. U Texasdan ishlayapti hozir. Mana shu yil, mana shu endi davlat anaqasini bergani uchun nima deydi? Oq yo'l. Da, endi qo'llab-quvvatlagani uchun desak. Qo'llab-quvvatlagani uchun, lekin o'rmonga o'xshaydi, anaqa bor o'roq. O'roq bilan bitti kirib ketishingiz kerak-da marketga. Oson ish emas, lekin bu yil yana xudo xolasa 100 ta odam olamiz. Hammasi o'sha angliski i ispan ispancha gapiradigan odamlar ishga olamiz. So, mana shu bu yil yana 100 ta xudo xolasa ishchi o'rni yaratyapmiz. Men juda ham xursandman. Juda xursandman. Bu oson ish emas. Bu yilni oxirida yana bir marta podkastingizga taklif qilsangiz, men aytaman qanaqa bo'lgani. Oson ish emas, lekin biz juda xursandmiz. Mana shu yana 100 ta ishchi bo'ladi. Qolgan ishchilar nima deydi? Standart ishda ofisga kelishadi, ishlashadi, lekin bular hamma uydan ishlaydi. Mana shu pandemiya vaqtida qancha odam ishsiz qoldi meditsinada bo'lgan, chunki ko'pchiligi ko'chib ketdi katta hovlilarga, yoki eri bilan ko'chib ketdi, yoki ota-onasi mazasi bo'lmagani uchun ular bilan ko'chib ketdi. Ham Amerikada bo'lsa ham ko'chdi-da, ishsiz qoldi. Mana shu 100 ta odamga ish beryapmiz. Ma New Yorkdan tashqari yana boshqa lokationlarimiz bor. Da, bizani asosiy ishimiz Arkansasda, Arkansas shtatida, Floridada, Mississippida, Louisiana, West Virginia, North Carolina, South Carolina, South Dakota, Arkansas, Arizona and New Mexicoda. Nechta bo'ldi? Bir 11 ta bo'ldim. Va 12 ta shtatda agressiv ishlaymiz. Men o'zim East Coastda bo'lganim uchun, men shu nima deydi, Texasgacha bo'lgan, men New Yorkda bo'lganim uchun, men North Carolina, South Carolina, Arkansas, Louisiana, Mississippi, West Virginia, Maryland, Tennessee, men anaqa qilaman. Bu yerda Texasda assistentim bor. Texasdagisi Arizonani qiladi, New Mexiconi qiladi, keyin South bilan North Dakotani qiladi. Eng qiziq narsa men uchun. Qayerdan buncha energiya olyapsiz? Vaqtida suv ichaman. Kofe bor, endi iloji yo'q. Iloji yo'q. O'g'lim bor. O'g'lim mana xudoga shukr 12 ga kirdi. Plasma nima deydi? Uni xohlayman, nima deydi? Hayotda hamma narsa bo'lishini. I xohlayman, nima deydi? How do I put it? Energy model bo'lish uchun role model emas. Endi bilasizmi? Keyincha o'zimni ham anaqalarim bor. Mana hayotdagi maqsadim, endi bilasizmi, bu bitta proyekt. Mana asosiy proyektim, bu proyektlarni hammasi odamlarga yordam berish uchun. Masalan, men sizga aytaman. Telemeditsina qilgan paytimda shunaqa payt keldi. Biznes faqat pul uchun biznes qilayotganim anaqa bo'lib qoldi-da, faqat pul uchun. Lekin biznes faqat pul uchun bo'lsa, motivatsiya yo'qoladi. Da, motivatsiya yo'qoladi, keyin aytdim, nima kerak? Da, hech kimga foydam tegyapti, kimga 100% foydangiz tegyapti, siz buni bilishingiz kerak. Endi mana bu market hozir qilayotganimiz, bu 40 ming ta odamga aniq foydamiz tegadi. Shunaqa foydamiz tegadi, shunda qog'ozni print qilib aniq ko'rsangiz bo'ladi, qancha mana shu odamga foydangiz tegdi. Mana shuncha foydangiz tekkanini yana 40 ming tagana qilsangiz bo'ladi. 40 ming ta odamga shuncha foydangiz tegyapti. Ana endi qarang, bularga motivatsiyada bu bitta motivatsiya. Ikkinchisi, bundan kelgan pullarni olib, boyagi nanotexnologiyamga investitsiya qilaman-da. Bu mana nanotexnologiya, bu mana asosiy proyektim, chunki hozir anaqa onkologiya bor-ku. Cancer. Rak kasalliklari. Masalan, rak kasalliklarini bilasizmi? Masalan, rak kasalligida hozir eng asosiy muammo rak hujayralari qanaqa bo'ladi? O'shani bilmaymiz-da, identifier yo'q. Mana shu o'shani identifierni qanaqadir qilib topish, Harvard orqali topish yoki o'zim, agar o'zim topsam katta pul ketadi. Topildi deb eshitgan. O'qigandim qayerda. Endi hammasi emas, har bitta Amerikada topildi deb eshitdim. Yo'q, topildi. Da, hamma raqam bir xilmasdi.
masalan har bitta insonni o'zini rakki boshqachada. So biz rakki nima deydi? Biz rakki anaqa topish anaqamiz yo'q, nima deydi? Davo. That's not our goal. Our goal is rakni hujayrasini aniq xarakteristikasini topish. Qana o'syapti o'shunaqa? Yo'q, uni ko'rinishi qanaqa? Aniqini topish va radiatsiya emas-da, boshqa anaqa yo'llar orqali ham uni topish. Endi bilmadim u qanaqa bo'ladi. Konech, bu hammasi xom. Adventure siz uchun. Adventure, very adventure. Agar men o'zim ketsam, men aytsam, okay, men Harvardga 85% buni Harvard ko'rsa, hozir xursand bo'lmaydi. 85%ni bermayman deb o'zim qilaman desam, juda katta mablag' ketadi. Investitsiyani topish unga oson bo'lmaydi, chunki ko'pchilik tushunmaydi, ishonmaydi, da? Ishonadiganlar juda ko'p. Masalan, Bill Gates ishonishi mumkin, men Bill Gatesni qayerdan topaman? To'g'rimi? Kontakt. Da, masalan, u darajaga chiqish u top odamda anaqa oson emas. Yana boshqa problema bor. Fikringizni bir kishiga aytsangiz, unda shunda olib o'ziniki qilib olish mumkin. Shu deb problema. So, motivatsiya mana shu agar lekin unga yordam bersangiz, qancha ko'p odamga yordam bersangiz, shuncha hayotda mablag'ingiz ko'payadi. Da, sizning mablag'ingiz qancha ko'pligi qancha odamga yordam berishingizga bog'liq. Qancha ko'p odamga yordam bersangiz, mablag'ingiz ham shuncha ko'p bo'ladi. Endi u mablag'larni olib nima qilmoqchiman? Masalan, qarang, Nobel Prize bor, to'g'rimi? Lekin Nobel Prize juda ham qiyin olish. Men shunaqa organizatsiya yaratmoqchiman. Masalan, yaxshi doktorlar bor, ularda ajoyib ideya bor, ularga hech kim ishonmaydi. To'g'rimi? Ularga hech kim investitsiya qilmaydi. Men mana shu doktorlarni topib, ularning yaxshi ideyalariga investitsiya qilmoqchiman. O'sha Nobel masalan, Nobeldan ozgina kichikroq, lekin o'zimni foundationimni ochib, mana shu doktorlarni topib, kimga foydasi tegadi, o'shalarga fikrini eshitib, agar men o'zim fikriga ishonsam, o'zimni bilimim anaqa orqali, men o'shalarga pul bermoqchiman. Maqsad mana shu, o'shalarga pul bermoqchiman, mana shu boshqa davlatlarda kambag'al insonlarni ichida kasalliklar kamaysin-da. Masalan, hozir bir xil davlatlar bor. Ko'pchilik davlatlarda bilasizmi, kichkina narsalardan odamlar o'lib ketadi. Bunaqa bo'lmasligi kerak. Lekin siz o'sha bitta doktorga kichkina mablag' bersangiz, u juda katta change qilishi mumkin. Mani maqsadim mana shu odamlarni topib, mana o'shalarni ideyalarga investitsiya qilish, shu menga o'xshagan odamlar, o'sha nima deydi, fikri borlar, uyaladiganlar bor, o'shalarning fikrini yuqoriga olib chiqish. Siz shunaqa gaplarni aytyapsiz. O'tgan safar Toshkentda jumaga borgandimda domla aytib berdilar, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan so'rashgan ekan. Eng yaxshi inson kim deganlarda, eng yaxshi inson boshqa odamlarga yordami, foydasi tegadigan inson degan ekanlar. Shunga siz o'sha narsa esimga kelib qoldi, shunaqa to'g'ri bo'lib qoldi. Da, juda ham zo'r. Xo'p, biror marta bankrot bo'lganmiz? Bankro bo'lganmi? Конечно. O'sha aytdim-ku, noto'g'ri odamlarga anaqa qilib. Bankrot bo'lib, boshqatdan boshlaganman-da. U bilasizmi? Qiyin narsa lekin. Yosh bo'lganmiz-da. Masalan, labi? Qo'rqmagansiz-da. Bir xil uchib qoladi-da, masalan, bir marta bankrot bo'ladi, qattiq tegadi, uni psixikasiga ta'sir qiladimi bilmayman. Hammaga har xil. Bir xil naborot kuchayib ketadi, bir xil naborot so'nib qoladi. Men trik premierlarni bilaman-da. Endi qarang, bankrot bo'lgandan keyin men 1 yil dam olganman desa ham bo'ladi. Dam olib, o'sha bilasizmi, bankrot bo'lish menimcha pul tomonidan anaqa bo'lmagan. Unchalik zarba bo'lmagan. Pul tomonidan zarba nimadan bo'lgan? Ko'pchilik menga doktorlar o'sha telemeditsina qilganimda. Birinchi paper qilib beraman deganda, qilib bera olmagan. Men ko'pchilikka men va'da berib qo'yganman-da. Qilib beramiz, qilib beramiz. Keyin bilasizmi nima bo'ldi? Bitta patsientimiz o'sha nima deydi? Patsientimiz bor edi, liftga kira olmas ekan. Doktorga borish kerak, lekin liftga agar o'sha dorisini ichmasa, liftga kirishga qo'rqadi. Lekin u appointmenti bor, borish kerak. U nima deydi, o'sha paper qurib beraman degan anaqa ishlamadi-da. Patsient proyekt ishlamadi, patsient kira olmaydi. Men o'yladim, hozir juda katta anaqa bo'ladi-da. O'sha Brooklynda hali ham meditsinada ishlar ekanman. Brooklyndan bitta
nurse practitioners bor edi. Uni New Jersey-ga borganman deb mashinaga o'tkazib. Mana shunaqa paytlar bo'lganda o'sha odam sizga ishonadi, siz ishonchini oqlolmaysiz. Mana shu problema. Mani qanchadan qancha doktorlar masalan, men bilan gapirib xursand bo'lganda, "Sen oxiri bizaga yordam beryapsan. Biz necha yildan beri sendan so'ramayapmiz. Sen faqat mana shu doktor bilan ishlaysan, biz bilan ishlamaysan. Rahmat, bo'ldi. Imini endi oxirida ishlayapsan" deb o'shalar ishonib, menga kontraktlarni bergandan keyin software, nima deydi software? O'sha programma. Programma ishlamagandan keyin mana shu zarba bo'ldi. Pul emas, masalan, pulni topsangiz bo'ladi. Reputatsiyaga aytdim, chunki mani reputationim hammasi meditsinada. Keyin anaqa konsultantim keldi, men aytdim, qaradim. Shuncha odam anaqa xafa bo'ldi. Keyin u menga aytdi, "Sitora, san sandan xafa bo'lgan odamlarni o'ylama. Sandan hali xafa bo'lmaganlar juda ko'p." Zo'r aytdi. Da, san hali xafa bo'lganlarni o'ylama. Sandan xafa bo'lmaganlar juda ko'p. O'shalarni o'yla. Da, keyin shundan keyin yana bo'lib ketgan, lekin of course, chunki Amerikada agar bilasmi, aytdim Amerikada birinchi navbatda qonun qoida birinchi, agar proyektingiz bo'lmagan bo'lsa, siz bankdan olib qo'ygansiz. Masalan, agar mana 400 ming bundan 30 ming undan olmaganimda bankrotstva qilmagan bo'lardim. Lekin qildim. Uni sizga zarari juda ko'p, zarari juda katta. Bankrotstva qilganingizdan keyin ancha 3 yil ana qila olmaysiz, qarz ola olmaysiz. To'ppa-to'g'ri. Ola olmaysiz, bu juda katta. Tushib ketadi, uy ola olmaysiz, mashina ola olmaysiz, bo'ldi, yo'l yopiladi. Shuning uchun tuni ko'y ishlaymiz. Shuning uchun lekin mana nima deydi, ishlashdan to'xtamadim, bankrotstva qildim-da, ishlayverdim. Ishladim, keyin yana boshidan boshlaysiz-da. Lekin nimasiga xursandman, hammasi yoshlikda bo'lgan. Hammasi yosh. Ko'z qo'rqmaydi-da o'shanda. Keyin katta bo'lgandagi opit olgandagi, "Voy, bu ham naqa bo'pti, menda u ham shunaqa bo'lmadi" deydi. Shunaqa. So, men shu nima deydi? Bunaqa narsalarni ko'p o'ylamaslik kerak. Bankrot bo'ldim, u bo'ldim. Keyin men bankrot bo'lganimdan keyin anaqa nima deydi? Nima bo'ldi o'zi? Men bu odamlarga nimaga ishondim deb Qur'onni o'rganishga tushganman. Muallimam bo'lgan. Qur'onni menga yaxshilab o'rgatganlar, u kishi menga o'rgatganlar, faqat yaxshi narsalarni o'ylang. Faqat yaxshi narsa. O'sha kishining gaplariga kirib faqat yaxshi narsalarni o'ylab, hammasi mana bo'ldi yaxshi. Zo'r insight. Ishga olishga nimalarga e'tibor berasiz intervyuda? Savollar, masalan, kategoriyasi qayerda o'qigan, nima qilgan? Qanaqa savol, logistik savollar berasiz? Birinchi energiyasi. Qanaqa gapiradi? Telefonni olganda qanaqa alo deydi? Da, u keyin masalan birinchi marta men bilan gaplashgan tanimaydi-yu. Meni tanimaganda qanaqa gapiradi? Tanigandan keyin qanaqa gapiradi? Men shu narsaga e'tibor beraman. Ikkinchi, oldingi joylarida qancha ishlagan. Masalan, 5 joyda har oy, har bir joyda 2 oy, 3 oy ishlaganmi yoki 2ta joyda ishlab 3 yil, 4 yil ishlagan? Stabilness bormi yo'qmi? Da? Masalan, stabilness bormi yo'qmi xarakterida? Masalan, men buni hozir ishga olsam, o'rgatsam 6 oy, bu investitsiyamga meni arziydimi yo'qmi? Da? Ya'ni 6 oy o'rgatganimdan keyin 2 yil men bilan turishga buni stabilnostni o'zi bormi ichida yo'q, mana shu narsalarga e'tibor beraman. Agar bir joyda 2-3 yil ishlagan bo'lsa bo'ldi, tanishman deb ham ishlaydi 2-3. Lekin bir joyda 7 joyda ishlagan, sakrab yurgan. What makes me different? Nima uchun mendan sakrab boshqasiga ketmaydi? Men shu narsani o'ylayman. Energiyasi keyin boshqa bitta joyda qancha ishlagan. Qolganini hammasini o'zim o'rgataman. Keyin, конечно, statusi, legal status. Unaqa qanday desam, hozir masalan Meksikadan kelyapti odamlar, nima bo'lyapti? O'shanga worklar bilan ham kirib bo'ladimi? Yo, faqat green card olasizmi? Yo, work authorization ha, work authorization bilan olganman. Olganman, hozir ishlaydi. Da. Zo'r. Agar sir bo'lmasa, bironta bir kattaroq oilaga ayting, odamlarga motivatsiya bo'lsin.
Qana oylik. Oylik? Ha, salary deydi. Okay. Qancha topadi masalan sizga ishlagan odam? Qaray, depends, right? Mana masalan, hozirga bitta ishchimga berdim. Mana hozir 4-chida boshlayapti. Bu yil 3 yillik kontrakt qildik. Bu yil o'zim o'rgatyapman unga. Bu yil 95 ish topadi. Yiliga. Kelasi yilgi kontrakti 148, 3-chi yilgi kontrakti 200, 200 ekan boshqa shtatlarga borib kelish kerak bo'ladi. Hammasi xarajatlarini to'laymiz. Vau, zo'r. Keyin o'sha agar xofkasi, yana o'sha health insurance. Health insurance of course. Yaxshi ishlasa kontraktida 18 ming bonus dekabrda beramiz. Vau. Agar yaxshi ishlasa. Dahshat. Agar bu bu ishlaydi, o'ziga bog'liqda, qarang, o'ziga bog'. Agar menga hozir biron kishi yetsa, Sitora, men ishlamoqchiman. Menga 200 ming kerak. Kel, men o'rgataman agar qo'lidan kelsa. Masalan, sabr kerakda, sabr kerak. Keyin masalan, ko'pchilik ishlar anaqa, nima deydi? Bitta narsani boshqadan qilib yurishdi. Agar joniga tegmasa, joniga qachon tegadi agar sabrsiz bo'lsa. Joniga tegmasa kesin, of course, like 200 day maximum 200. Da. Ana yana bitta shunaqa mif bor-ku bizda. Ayol kishi ko'p pul topsa boshqacha bo'ladi degan. Qana qaraysiz? Fe'li o'zgaradi, boshqa odam bo'ladi, boshqalarni hurmat qilmaydi, erni hurmat qilmaydi, shunaqa bormi, shunaqa nima deb o'ylaysiz shunaqa odamlarga? Pul o'zgartiradimi o'z odamni? Nadius o'zgartiradi, Nadius. Chunki masalan, puliz ko'paygandan keyin masalan boshqalarga yordam berishingiz kerak, right? Endi bilmadim, pul ko'paysa qanaqa qilib, qanaqa o'zgarish, pulni qanaqa topganga bog'liq. Pulni qanaqa topganga bog'liq menimcha. Zo'r gapirdingiz. Siz yana bitta Amerikada semirish ko'p bo'yichami, shunaqa noto'g'ri ovqatlanish bo'yicha maqola yozgan ekansiz. Lekin o'shani men topa olmadim. Yo'g'a. Google'da siz aytgansiz, Google'dan qidirsangiz chiqadi, topa olmadim. Shunga savol bermoqchi edim-da o'sha yerdan o'qib o'zim, chunki menga qiziq. Bir qisqacha qilib ayting, to'g'ri ovqatlanish, ovqatga jim soladi, shunaqa narsa degansiz-ku. Bu nima bu o'zi, nima solinadi? Qarang, men gormon degansiz. Yo'q, qarang, men Amerikada ovqatlanish haqida yozmagan, pre-eclimpsiyaga yozganman. Bilmadim siz qayerda o'qigansiz. Menimcha siz ko'rgan joyda noto'g'ri montaj qilishgan. Yo, men maqolani qidirdim, o'zim topolmadim. Maqola Sitora Ashrafova tagida. Familiyangiz boshqa bo'lgan, shuning uchun. Familiyam boshqa bo'lgan. Downstate'da anaqa, men o'zim doktor bo'lmoqchi bo'lganman-da. Keyin doktor bolam kichkina bo'lgani uchun rezidenturani iloji bo'lmagan, qila olmaganman. So, bolani tashlab ketmaysiz-ku, rezidentura har joyga ketasiz. So, maqola preeklimpsiya haqida. Preeklimpsiya nima degani, o'sha homiladorlik paytida problemalar bo'ladi, oxirida o'sha davleniya ko'tariladi, odamda proteini anaqa bo'ladi, noto'g'ri bo'ladi. Ular bitta chorasi bolani olish, bolani emas, plasentani olish. Lekin plasentani olsangiz bolani ham olishingizga to'g'ri keladi-da. U bola hali katta bo'lishi kerak ichkarida. Mana shu problemani shu haqida yozganman. Semirish, endi bilasizmi, semirish o'zimiz ham semirganmiz, da misol o'zimdan kelib chiqib aytishim mumkin. Semirish o'zingizga juda ko'p baho berib yuborish. Ko'p o'ylash. Ya'ni hozir o'ylaysiz, bugun men turaman. Dunyoni da qo'lga olaman. Da, qo'lga olaman. O'shanga yaxshilab tayyorlanib, masalan, zavtirga yuborasiz-da, da, keyin obedni vaqti keladi, qila olmadingiz dunyoni olamadingiz, lekin yana hali ham anaqa bor-da, umid bor. Mana shunga odam anaqa, shuning uchun odam o'zini bilishi kerak. И keyin bu yerda ham o'sha ovqatlarida, конечно, anaqalar juda ko'p. GMO-lar, keyin restoranlarda ko'pchilik narsalar anaqa turadi, морозильникда turadi. So, ularda sodium ko'p bo'ladi. U sodium tuz o'ziga suvni, ovqatni oladi. Sodium odam ichsa, o'sha ovqat yegandan keyin hammasini olib kiradi ichiga. Ushlab turadigan narsa xuddi ichingizda tog' katta bo'ladi-da, shuning uchun odam ko'pchilikning qornlari katta bo'lishi mumkin. Da, bir
topib o'qiyman, xudo xolasa. Da, maski yuborishim mumkin. LinkedIn'imda bor. Da. Ana sizni yangi so'z biz ham podkastda birinchi bo'lib aytilyapti. Self-made business woman desak bo'ladi. Ha, yeah, pretty much. Da. Chunki self-made businessman yoki self-made business woman bu tushuntirib o'tmoqchimanki, shu bu hech kim o'zini kuchi bilan yetishgan insonda. Boshqalardan masalan bir xillar ota-onasidan meros oladi. Ular uchun self-made'ga kirmaydi. Self-made o'zi noldan boshlab qilgan. Shuning uchun sizga shu unvon zo'r. Thank you so much. Unaqa chunki hamma men ham Amerikaga kelganimda shu narsani orzu qilganmanda. Self-made. Yangi Amerikada bu narsa ishlatiladi. O'zi bundan keyin ham O'zbekistonda ishlatiladi. Men o'zi bu podkastni boshlaganim sabab, ikkinchi sizni chaqirganim sabab O'zbekistonda qana desam psixologlar, life coachlar, psixogenetika, o'shanaqa ayollar ko'p chiqib bizga millioner hayotni ko'rsatishyapti. Psixolog bilan millionerni hayoti вообще umuman bir-biriga bog'liq emas. Masalan, o'tgan safar bitta YouTube'da nima ko'rib qoldim? Bu psixolog ekan bu inson. Psixologmi, life coach mi, shunaqa ekan. Lekin nimasini ko'rasiz-ku ta'rifini? Boshqa narsa-da. Shunga men aytmoqchimanki, masalan, Amerikada bunaqa narsalarni ko'rmadim. Jorogun podkastida ko'raman, psixologlar keladi, ular skromniy o'qigan, psixologga necha yildan beri o'qib kelgan, diplom bormi? O'zbekistonda esa psixologlar millioner bo'lib ketyapti. Shunaqa aslida mancha psixolog emas, psixolog emas, o'zining kitobini, darsini sotib shunaqa bo'layaptimi? O'zi shu sohaga qanday qaraysiz? Psixolog shunaqa bormi shunaqa narsa? Amerikada life coachlar millionerlar juda ko'p. Bu juda ham very successful. Da, bor, lekin ular qanday desam, masalan, ular baribir ham boshqachada. Masalan, O'zbekistonda men aytmoqchimanki, psixologlar emas, life coach boshqa narsada, biznes trenerlar boshqa narsa. Psixologlar, masalan, bu psixogenetika katta nima joylarni odamlarni yig'ib, darslik sotishyapti. Masalan, bu narsa skem emasmi bu narsa? Skem deganda, menimcha tushuntirib bera olmadim. Yo'q, men tushunmayman. Siz odamlarni aldash. Da, shunaqa narsa. Millioner bo'lib ketishlayapti. Masalan, chunki o'sha videoni o'ziga ko'rsangiz agar, o'sha psixologning hayoti aslida u psixologiya haqida emas, endi shu mashina, u shunaqa narsalar bilan odamlarni o'ziga jalb qilib, ikkinchi kurs o'tishyapti. Как будто, masalan, treyderlarni ham bilamiz. Masalan, men ham o'zim finance o'qiganman, tradingni bilaman. Ancha-muncha lekin O'zbekistonda ana bugun ham SMS menga keldi. Aka 250 ming bersangiz 3 million qilib beraman deyapti tradingda. Masalan, ular shunaqa, ular ham ko'rsatsaga zo'r mashinalarda yurishadi, nima qilishadi, tez pul topib ketar ekan. Mana shunaqa narsalar umma nima bo'lib ketyapti-da. Juda ham ko'p shu narsaga bilmadim, reklama berib ko'tarishyaptimi, men bilmadim, lekin O'zbekistonda faqat mana shunaqa narsalar ko'payapti hozir. Endi qarang, birinchidan bironta odam nima deydi, trening manual qilib millioner bo'lib ketsa, birinchidan millionerlik haqida, right? Amerikada siz o'ylashingiz mumkin, millionerlar juda ko'p Amerikada. Masalan, millionerlar o'zimizni ham community deb, millionerlar juda ko'p. Masalan, million topas, lekin yana million xarajatib qo'yasiz-da. So, millioner ko'p. Endi O'zbekistonga yetsak, birinchidan o'sha trening manual sotib millioner bo'layotgan bo'lsa, qanday nursam birinchidan, ikkinchidan sotib olayotgan odam bor-u, u uni nima deydi, sotib olayotgan odamni majburiyati bitta o'qib ko'rish. U odamni ko'rishsiz o'zi qattan tugatgansiz-da. Siz kimsiz? Okay, siz mani millioner qilmoqchi bo'lsangiz, o'zingiz millionermisiz? Ha, birinchidan-da, mana shu sizni o'zingiz qilganmisiz? Siz qilgan, o'zingiz qilgan ishni menga aniq o'rgata olasizmi? Ha, agar o'rgana olmasam, masalan, menga qancha vaqt ketadi buni o'rgatishingizga? Keyin siz mani support qila olasizmi? Mana shu narsalarga javob bera olish kerak-da, lekin anaqa bor-u, iste'molchi bor-u, iste'molchini majburiyati bu anaqa due diligence qilish, bitta qarab ko'rish, o'zi bo'ladigan ishmi yo bo'lmaydigan ishmi, buni qarab ko'rish kerak. Endi scam bu
Nima deydi? Aldov ko'p bo'lyapti-da. Masalan, o'sha O'zbekistonda ham agar xabaringiz bo'lsa, bitta treyder bor edi. Shunaqa endi. Moshinalardan moshina endi u juda ham katta odam u kishi, qamadilar oxiri. Chunki piramida qurgan ekan. Shunaqa narsalar ko'payib ketyapti-da. Menimcha bu sababi developing countryda o'sha O'zbekiston rivojlanayotgan davlat. Rivojlangan davlat, masalan, Amerika masalan desak, O'zbekistonda rivojlanayotgan davlatlarda shunaqa mashinistik nimalar ko'p bo'lar ekanda. Narsalar masalan shu tradinglarni pul topgan ko'rib hayron qolaman. Psixologlar masalan shunaqa pullari borligidan odam hayron qoladi-da. Ekan hozir shunaqa darajada o'tib ketganki, prosta tak bilmadim endi. Menga sal qiziq ko'rinyapti-da. Shunga men sizning fikringizni so'ragandim. Endi kitob yozib sotgan bo'lsa, bo'lishi mumkin. Bilasizmi, masalan bu yerda ham kitoblar sotib millioner bo'ladigani juda ko'p. Da, oddiy masalan psixologlar bilasizmi, men o'zim biznesimni qanaqa, meni televizor datka manaqa Google'da birinchi joyda turardi. Sotganimdan oldin. Sotib oldim-da. Birinchi o'rinda turadi Google'da. Bilasizmi, Google'da millionlar, milliardlab anaqalar turadi, to'g'rimi? Bilasizmi, men birinchi anaqa qanaqa qilganman? Birinchi page, Instagramda ko'rsangiz, menga o'g'lim bilan biz tort sotib olib nishonlaganmiz. Meni mana birinchi joyda Google'da turibdi. Bu organic searchda. Ana endi qarang, men uni qanaqa qilganman. Birinchidan o'sha Kolumbiyaga endi o'qiganim, конечно, anaqa qilgan foydasi bo'lgan, lekin kitob o'qiganman. Bitta pilot bor ekan, anaqa haydaydigan, samolyot haydaydigan, ishini tashab Angliyadan kitob yozgan, qanaqa qilib veb-saytingizni Google'ni birinchi page-ga olib chiqasiz. 12 haftada. O'shani kitobini o'qib, boshidan oxirigacha o'qib, men komandamga aytganman, mana shularni, mana shu mana shu qilasizlar, o'sha kitobdan olib. Haqiqatan ham mani veb-saytim o'sha kitob orqali birinchi o'ringa anaqa chiqqan. U odam anaqadan chiqqan, u nima deydi, o'zi pilot. Pilotlar bular ko'p pul ishlamaydi, da, oylikka ishlaydi, da, uchuvchilar ko'p ishlamaydi. Lekin mana shu kitobni yozib, chiqarib, mana millioner bo'lib ketdi. Mana masalan, da, men prosta nima demoqchi edim? Bizda ham anaqa bo'ladi, birinchi narsa Amerikada chiqadi, keyin Rossiya o'shalarni kooperatsiya qilib o'ziga qiladi, keyin O'zbekistonga boradi u ideya. Men aytmoqchimanki, ana hozir Rossiyada shunaqa psixologlarni qamash boshlandi. Da, qamash boshlandi, nalog to'lamaydi, odamlar ustidan yozgan, shunaqa narsa bo'ldi. Keyin bu narsa hozir men endi o'ylayapman, O'zbekistonga kim boradi? Chunki O'zbekistonda ham o'sha davlat organlari qaraydi, nima bo'lyapti u yerda, keyin uni O'zbekistonga kirdi. Masalan, subyektivda o'sha ularni juda ham hurmat qilaman, zo'r narsa qiladi. Biznes trenerlar haqida video qilgandi. Ko'rgan bo'lsangiz agar, biznes trenerlarni yuzini ochib beradi. Kim rostdan ham biznes trener, kim masalan shunaqa yolg'on mashinistki narsalar, o'sha nimalar idealar bilan chiqyapti-da pul ishlash uchun. Shu bitta video qilgan, bilmadim necha millionta ko'rgan odam, bir 5 milliondan ko'p bo'lsa kerak. Biznes trenerlarni 80% O'zbekistonda yo'qotib tashladi, musurlar ketdi. Really? Da. Okay, that's yaxshi ko'p. Da, yaxshi bo'lgan. Men aytayapmanki, endi xudo xolasa yana bitta psixolog, psixolog desam, hamma psixolog xafa bo'lmasin. Hammaga imeyta video qilmayapman, no shunaqa skemlari ichida shunaqa mashinaliklarga bitta video qilsa, chunki rostdan ham kulgili. Bir xil videolarni ko'rsangiz agar, rostdan ham kulgili. Shunga siz fikringizni so'ragandim. Keyin o'zi Amerikada kelganimda doktorlar juda ham ko'p ishlar ekanda. Endi mani fikrim, chunki men Amerikaga shunday keldim, qanday desam, uyda o'tiraman, birinchi kun, bir haftadan keyin Bostonga borishim kerak. Bitta aka, Samarqandlik aka aytdilarki, san zerikib o'tiribsan, ketdik, men seni bir joyga aylantirib kelaman. O'zlari oshpaz ekanlar. Lekin bordik bitta boshqa bitta Samarqandlik uyiga, osh qilib beringlar, men yordamchi bo'ldim u kishiga. Keyin oxirida so'radimda, uyi bordi katta, shunaqa chiroyli, maza qildimda, zo'r ekan. Men aytdim, nima ish qilasiz deb so'radimda, aytyaptiki, men stomatologman deyapti-da, men aytdim, vau. Stomatologiya, stomatolog 100%, of course. Конечно, bilasizmi nimaga? Masalan, bitta tish chiqiladi-yu, tish anaqa sun'iy, 40 ming oladi, 40 ming dollar. Vau. Usti 20 ming, pasti 20 ming, stomatolog, oy. O'z oyliklar qancha bo'ladi doktorlarga? Oylik professiyaga qaraydi. Neyroxirurglar bor-u, eng ko'pi ularniki 600 ming oylik oladi. Kardiologlar 400 ming o'zi oylik oladi, lekin
ko'pi bilan kardiologlarga oylik bersa, legalni tomondan 2 milliondan ko'p bera olmaysiz. Oylik beradi. Men u ham nima deydi? 400 shunda oylikka berasiz, rent berasiz, nima deydi? Qanaqadir benefitlar berasiz. Mana shu qilib 2 million qilib berishadi, ish qilib. Shuna qilib berishadi. Yilligami? Yilligami. 2 million dollar. Yilligib qilib berishadi. Lekin bilasizmi, u O'zbekistondan doktorlar ko'rayotgan bo'lsa hozir bu doktorlarga ko'rayotgan bo'lsalaring kelinglar Amerikaga kelinglar USMLE olsa USMLE masalan yaxshi bo'lib ketishi mumkin, talant kerak, yaxshi bo'lishi kerak, lekin patsientlarni jalb qila olishi kerak. Agar masalan gospitalga ishlasa oddiy doktor bo'lib ishlasa terapevt 160 ming oladiganlar ham bor. Bordek o'zingizni haqqingizni bilishingizga bog'liq, o'zingizda o'zingizga bog'liq qanchalik talantlisiz o'shanga bog'liq, lekin 160 dan 2 milliongacha. Wow. O'zbekistondan o'qib kelgan bo'lsa agar diplom o'tmaydi? O'tadi. O'tadi. Evaluate qilasiz, diplom evaluate qiladi. USMLE step 1, USMLE step 2, USMLE step 3 qiladi. Rezidenturaga apply qiladi. Rezidentura anaqa qilib bo'ladi. Keyin rezidentura bo'lgandan keyin litsenziyasini oladi. Litsenziya bilan ishlayveradi. Litsenziyani masalan rezidenturani qilib bo'lgandan keyin fellowship qilsa bo'ladi. Bu fellowship rezidentura prosto terapevt bo'lish uchun. Internal medicine oddiy doktor, nima deydi, vrach. Keyin fellowship bo'ladi. Masalan fellowship kardiologiya, xirurg, u bo'lmoqchi bo'lsangiz, yana 2 yil fellowship qilasiz. Keyin undan keyin specialist bo'lish bilan bo'ldi. Keyin har 10 yilda board certified har 10 yilda anaqa nima deydi, imtihon topshirasiz, har yili malaka oshirish qilishingiz kerak, 20-26 soat yiliga qilishingiz kerak, lekin inglizchani bilsa doktor bemalol kelib nima deydi, mana bu yerda ko'rasiz ko'pchilik doktorlar boshqa joydan kelishgan, hammasi mana shunaqa. Masalan ko'pchilik doktorlar bor-u bu yerda, masalan Pokistondan kelgan bo'lsa ham anaqada Qozog'istonda yoki O'zbekistonda tugatib kelishgan. Men ko'p ko'raman O'zbekistonliklar, masalan O'zbekistonda meditsinistutni tugatib kelganlar juda ko'p bu yerda. Juda ko'p. Really. Ilm doktorlarga ishim tushmas. Ilm ishim tushmasa, lekin juda ham ko'p. Lekin o'sha USMLE lar bor, o'sha ekzamenlarni yaxshilab o'qib o'tishsa, baholari yaxshi bo'lsa rezidenturaga olishadi. Doktor bo'lish uchun 12 yil o'qish kerakmi? Bu yerda O'zbekistonda. Endi qarang, bu yerda doktor bo'lish uchun birinchi bakalar o'qiysiz 4 yil, meditsinskiy skul o'qiysiz 4 yil, meditsinstitutda 4 yil. 3 yil rezidentura qilasiz. 7 yil bo'ldi. Da. Onda keyin bo'ldi. Shu ke agar specialist bo'lmoqchi bo'lsangiz, oddiy specialistlar 1 yil, 2 yil, xirurglar xirurg emas, neyroxirurg juda ko'p ketadi, lekin shu unaqa. Oxirgi savolim, Amerikada yashash osonmi? Chunki tushuntirib aytmoqchiman, chunki ko'pchilik O'zbekistondan через Мексика kelyaptida. Masalan men O'zbekistonga borganimda odamlarning gapini eshitamanku, xayolidagi juda ham pul topish oson. Pul topishmi? Endi qarang. Pulni topadigan odam hamma joyda pulni topadi. Topadigan odam. To'g'risida. O'zbekistonda ham, Afrikaga ham borib tashlasangiz, neft pet qazib olib pulni topadi. Lekin o'zi agar dokumentsiz kelsangiz, anaqa javniqi entrepreneur bo'lmasa oson emas deb o'ylayman. Oson emas yo'lini topib ketadi. Agar dokumenti bo'lsa, menimcha yo'lini topib ketadi. O'sha dokumentini olgunchada keyin masalan oddiy ishlarga ishlab tilni o'rganish kerak. Tilni o'rganish kerak albatta. Sizlar Aleksandr, rahmat kelganingiz uchun, qabul qilganingiz uchun rahmat. O'zi 3-chi mehmonasan, millioner ayol. Aytgancha kompaniyangiz hozir stoimizi necha pul? 1 yil oldimi shu 16 million deganmiz? U anaqamiki, telemeditsina. U telemeditsina, uni sotib oldik. Telemeditsina sotib oldik. So, mana uni anaqaga ham e'tibor berdim. Endi bilasizmi, bunisi bu hozir chronic management uptel. Hozir ko'ramiz, hozir ketdim. Bu jirni chiroyli tochka bo'ladi. Hozir hozir mas ketaman. Bunisi qancha?
endi qarang, kompaniyani valuationni yiliga necha pul topasiz? O'shani 5 karra na qilasiz. Hozir ko'ramiz. So bunisi 2 million 100. 2 million 100. 2 million 100. Bitta savol tug'ildi, nima uchun sotdingiz? Yaxshi xaridor chiqqanda shunaqa pul ishlaysizda, endi bitta narsani qurasiz, sotasiz, pul shundan keladi. Qurasiz, sotasiz, keyin boshqasini ochasiz. Qo'yini semirib, qo'yini katta qilib, semirtirib, qimmatiga sotib, kichkinasini olib. Ha, nima qilasizda? Shunaqaki yoki masalan uyni ham bor-ku, naqa joyini sotib olib, uy qurib sotib yuborasiz, shunday masalan. Do'stanam, entrepreneurship ekansiz-da bor. Boshqa iloj yo'q. Rahmat kelganingiz uchun. Qaraylar, millioner odamlarni shunaqa opt katta odamlarni chaqirib sizlarga podkast qilyapmiz. Shuning uchun ham podpiska qilish esdan chiqmasin. Yanada bundan keyingi mehmonlarimizga ham chaqirish uchun. I hammalaringizga rahmat. Like bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozish esdan chiqmasin. Ko'rishguncha xayr. Sizga rahmat. Rahmat Baxtiyor sizga ham. Begzod, mana yaqti rasm kerakda-ku. Zo'r podkast shudan chiqdi. Молодец, мол.